Ağzım eşitildi mi? Bir, bir, bir. Ağzım eşitildi mi? Bir, bir, bir. Hop, az o'tirishsin mi? Hali. Ovoz umuman eshitilmayaptimi? Ovoz eshitilayotganmi, aytoringlar. Hop, az o'tirishsin mi? Hali. Ovoz umuman eshitilmayaptimi? Ovoz eshitilayotganmi, aytoringlar. Ben mikrofonu o'chirib turibman şu an hisobiga. O'tirishsin mi? Hali. Ovoz umuman eshitilmayaptimi? Ovoz eshitilayotganmi, aytoringlar. Ben mikrofonu o'chirib turibman şu an hisobiga. O'tirishsin mi? Hali. Ovoz umuman eshitilmayaptimi? Ovoz eshitilayotganmi, aytoringlar. Hozir ehoni yo'qotamiz. Azgina sabr qilinglar. Men mikrofonni o'chirib turibman shu aniq hisobiga. O'tirishsinmi? Hali. Ovoz umuman eshitilmayaptimi? Ovoz eshitilayotganmi, aytoringlar. Hozir ehoni yo'qotamiz. Azgina sabr qilinglar. Eho ketdimi? Az o'tirishsam o'yin boshlanadi. Sabr qilinglar. Okeylar, okeylar. Men mikrofonni o'chirib turibman. Shu aniq o'yin qatta, o'yin kaksikda. Mana xolasinglar qo'yib beraman. Qaranglar. Mana o'yin qatta bo'ldi. Hozir ehoni yo'qotamiz. Azgina sabr qilinglar. Labzay tarafda bo'lsa-mi? O'zi hozirgi o'yinda shu yerda hozir o'tirishsam o'yin boshlanadi. Sabr qilinglar. Okeylar, okeylar. Men mikrofonni o'chirib turibman. Shu aniq o'yin qatta, o'yin kaksikda. Mana xolasinglar qo'yib beraman. Qaranglar. Mana o'yin qatta bo'ldi. Hozir ehoni yo'qotamiz. Azgina sabr qilinglar. Labzay tarafda bo'lsa-mi? O'zi hozirgi o'yinda shu yerda hozir o'tirishsam o'yin boshlanadi. Sabr qilinglar. Okeylar, okeylar. Men mikrofonni o'chirib turibman. Shu aniq o'yin qatta, o'yin kaksikda. Mana xolasinglar qo'yib beraman. Qaranglar. Sostavlar yozilgan, kim bilan kim o'ynashi, sayting bormi yo'qmi deb savol beraman. Hozir ehoni yo'qotamiz. Azgina sabr qilinglar. Labzay tarafda bo'lsa-mi? O'zi hozirgi o'yinda hozir o'tirishsam o'yin boshlanadi. Chiqdi. Yo'q, Behruz aka, hali o'yin boshlanmadi. Shuni hisobga qala tashlamadim, tushunmasin. Prosta streamni, streamni yoqib qo'ydim. Hozir hamma bolalar orqamda turishibdi. Hozir o'tirishsam o'yin boshlanadi. Sostavlar yozilgan, kim bilan kim o'ynashi, sayting bormi yo'qmi deb savol beraman. Hozir ehoni yo'qotamiz. Azgina sabr qilinglar. Labzay tarafda bo'lsa-mi? Hozir o'tirishsam o'yin boshlanadi. Yo'q, Behruz aka, hali o'yin boshlanmadi. Shuni hisobga qala tashlamadim, tushunmasin. Prosta streamni, streamni yoqib qo'ydim. Hozir hamma bolalar orqamda turishibdi. Hozir o'tirishsam o'yin boshlanadi. Sostavlar yozilgan, kim bilan kim o'ynashi, sayting bormi yo'qmi deb savol beraman. Hozir ehoni yo'qotamiz. Azgina sabr qilinglar. Ko'ramiz. Labzay tarafda bo'lsa-mi? Hozir o'tirishsam o'yin boshlanadi. Yo'q, Behruz aka, hali o'yin boshlanmadi. Shuni hisobga qala tashlamadim, tushunmasin. Prosta streamni, streamni yoqib qo'ydim. Hozir hamma bolalar orqamda turishibdi. Hozir o'tirishsin o'yin boshlanadi. Sostavlar yozilgan, kim bilan kim o'ynashi, sayting bormi yo'qmi deb savol beraman. Hozir ehoni yo'qotamiz. Azgina sabr qilinglar. Ko'ramiz. Labzay tarafda bo'lsa-mi? Hozir o'tirishsin o'yin boshlanadi. Yo'q, Behruz aka, hali o'yin boshlanmadi. Shuni
hisobiga qala tashlamadim, tushunasizmi? Prosta streamni, streamni yoqib qo'ydim, hozir hamma bolalar orqamda turishibdi. Hozir o'tirishsin, o'yin boshlansin, yozilgan kim bilan kim o'ynashi, prosta bormi yo'qmi deb savol berdim. Hozir telefon yoqatamiz. O'tir yoqamanmi, ko'ramiz. Lavzi tarafda o'tirasiz. Hozir o'tirasiz, o'yin boshlansin. Yo'q, behuzaki hali o'yin boshlanmadi, o'shani hisobiga qala tashlamadim, tushunasizmi? Prosta streamni, streamni yoqib qo'ydim, hozir hamma bolalar orqamda turishibdi. Hozir o'tirishsin, o'yin boshlansin. Yozilgan kim bilan kim o'ynashi, prosta bormi yo'qmi deb savol berdim. Hozir telefon yoqatamiz. Endi yo'qmi, ketdimi Eho? Qani qani, hammaga assalomu alaykum. Cho'tam. Ketdimi Eho, shuni aytinglar. Hozir endi o'tirishyapti. Cho'tam. Ketdimi Eho, shuni aytinglar. Hozir endi o'tirishyapti. Alpomiz. Ha, yoqotsan mikrofon.
Hozir endi o'yin boshlanadi. Hamma shu yig'ilsa narkon o'yinga qaytishi. Narkon shuna qilib qo'ydim narsani, xab bo'lmaysan. Mana qara. Abnoyit qilasan-u? Men bekorgan qizlar. Mana. Boshqa top kelmadi. Endi o'ynash kerak narkon. Aytsam 2-3 ta minus qil. Minus qilmayman. O'yinni tashlay qolay nima dedi? Ovoz to'g'rili, ovozga nima qildi? Qana bir normallikmi? Когда Dota играем, бро. Маматов, Доту. Когда, конечно же, лишнее время будет. Не у фонарек упал, да. Bo'ldi aka, bu yoqqa cho'tki bo'ladi, davolasamiz. Qaytmas. Vaqe bor. Oz vaqeda. Qani vaqe. Ağız kattı iken zana. Kayıtmaz diken grupumuz. Все в порядке теперь. Конечно же. Салам алейкум, коронаке. Как вы? Как вы поживаете? Что-то, 29-100 адам. Вообще сус бару. Кечер лекем реально 200 адам мы чекуды. Мазах адам стрим кулуды. Ağız отырсын. Адам лайк басыйлы чекады. Ой! Voy, voy, nima bu? Voy, o'zim o'tirib o'ynasam bo'lar ekan. Hozir narkoni qaytishini ko'rsatamiz o'yinda. Angare. Qachon boshlandi o'yin? Hozir, hozir, aka, endi o'tirishdi. Hozir boshlaymiz. Qani, hali ayim eski o'ynasa kerak. Kursi bo'l. Obязательно, obязательно. Вот сейчас скину уже вот как раз eslatdingiz. Hop, поделиться. Копировать ссылку. Telegram. Asadbekka qanlar. Tashin kanal ge Неплохо играешь, братан, конечно же. Ну, даже я, ладно, валхак отключу, чтобы честно было, да? Блин, синс, вообще огурли хвата на ней в бару. Ну, он бы тут отпас. Салт из роки. Зум сэс, ковроны кэ, намэгэ, окэ. Foyz qoldi. Sebzor doni nima ikkita o'ynaydi? Safina Sebzor doniki menimcha bugun o'ynamasalar kerak. Ular chempionlar yo'q. Apo, apo qana, o New Zealand apo. Bitta minus bor. Vexen yoqamiz. Oyot edi. Usti bekim otdi-da. 73 ta odam chiqibdi, o'sha onlaynda. Hammaga assalomu alaykum, men kirganlarga.
Hozir 32 balga 32 bal bo'ldi. Vo, Meduza mana o'libdi jotda nima degan gap bu? Necha balli qo'yilar o'ke? 32 dedim-ku. 32. Sama saboy. Az oyun başlansa. Abi. Ага. Опа, где ты? Где ты, GTX, выходи. Yaman bu yani. 800-600 gibi bir oyun izliyorsun. Okey 800-600 Avrupa yakışır o değil. Bu hazır bu raştırın. Bu stream kılışı yakışır. Ben kutken raştırın. Atak. 800-600 yakışır Avrupa'ya. 640 bu uca imkı kalış. Paradan çıkıp faster neşte minus kıladı. Fazum, Sayacin. Yok, bitti minus kılamayam Sayacin. Ne demek diyen gel bu? 20 foyuz. Ulu ol, ulet, ulet. Hop. Reklama. Böyle çıkıp gitti, böyle zdalsı. Karoç, hazır oyun başlığında. Reklama yaptıramız. Уже трейнер мошаш оттымы деймен, кайтмаз эпизод ё буямаз, буямаз. Мэна маш трейн боса керек. Окей, агар сіз димком боса, уцеге қана састав қолар дейз, маммы? Ман агар састав қысам, командамге Элдо Страйкер олардым, Джонни Шталтын олардым, Калтыры қошу олардым, холдияны кім бар? Bence yine Alpa geri şu kamandaki. Bu da prosto easy game. Az oyun başlangıcı sal damak duramız. Az önce ulu razgırıp kıkmaz asır az oyun başlığı varsa gerek. Hop, hali o'yin boshlanmasidan oldin kimni nima savoli bo'lsa, qiziqtirayotgan savollar bo'lsa beringlar. Keyin o'yin payti voy, Saidjon kuchlimi, Alpomni kuchlimi demasdan. Anjon ham qo'shiladimi o'tsagiga? Meningcha Muzaffar aka Anjonmi? Anjon qo'shilishi kerak. Qaltir bormi bugun? Yo'q, bugunga sostavlarni men yozib o'tdim. Kim bilan kim o'ynayapti? Necha ball? 32 ballga 32 ball bo'ldi. Namangan bilan mix qiladimi? Bunisdan xabarim yo'q hali. 13-chi emas, 13-chi o'sha Utsuga bo'lsa, undan oldin komandalarni sizlarga aytamiz. Qaysi viloyatda kim o'ynayotganini. Birtel oqib qo'ya qolinglar. Ya mashin yaxshi lekin ko'rinmoqchi ekanlar. Endi Doston aka hozircha o'ynamayapti, menimcha qaltir. Okey, yaşım 16'ya dolmagan, o'tsaga ko'rishga borsam bo'ladimi? Endi ko'rsangiz bo'ladi-yu, no, abetga, ana 12 gachami, 10 gachami. Prosta kech payt, o'z kech payt ham 2 kun bo'ladi-yu. Ruxsat berilgan vaqt bu o'zi nechigacha? 10 gachami, 11 gacha ruxsat berilganmi? 18 yetmagan voyaga yetmaganlarga. Apa nomer azin sayjimmi? Endi pока что shunaqa bo'lib turibdi. Hozirgi o'yin statistikasiga qaraganda Red Bull qatli bola, Red Bull o'zini qatta turadi, Yunusobod chay ketaribdi. Toshkent, hamma Toshkent bo'ldi.
Shohruz aka alias haqida ma'lumot bering deb hoz u narsa ani nima deydi? Alias degani boshqa narsa, double dak boshqa narsa. Muzaffar aka, menimcha Andijondan siz chekili, sirasi Versace do's. Versace ham yaxshi o'ynaydi, aka. Okay? Hamon o'ziga yarasha stili bor. Shahrizod Jumanov, Sado tinchmi bro? Assalomu alaykum. Hamma yangi kirganlarga assalomu alaykum. Bugun hozircha 32 balga 32 bal mix sostav o'ynashyapti. Protivostoyanie M5, ya'ni Yusuf aka bilan Ibrohim akani jangi desa ham bo'ladi. Hop, savol o'ziga ko'rish uchun pullikmi? Kirish 50 ming so'm bo'ladi. Mani nikki mani yozib qo'yganman u. Faster. Oke, o'yin qatta bo'ldi. Manzil etib yuboring. Labzi 44, oke. Anu, Sazanchik kafemi bor mana shu yerda, shuni oldida. O'tsagiga tayanmi? Tayyorlamasdan birat. Endi bilmadim uni Azim aka. Sobirov kuchlimi yo chatsmi birga bir? Birga bir Sobirov menimcha hammani yutsa kerak. Forasi bilan karta fora beradi. Bo'luvchi bir o'yin boshlanmadimi? Hozir uje yaqinda o'yin boshlanadi, tayyor turinglar, uje savol javoblarni chetga surib turamiz. Aka nomeringizni bering. Hozir nomerini berganim bilan aka zaryadkam bor-u 1%. iPhone ishingiz yoqmaydi. Nomerim 93-646-89-89, oke? Okay? Yazıp koyu kalıya. Fakat 93-646-89-89. Alo. Kaç kartadan başlaşarken? Trim? Yok. Inferno. Infernadan boshlarkan mi? Oo, yomon emas, yomon emas, yaxshi bir. Vitali, Vitali da, okay. Hozirgi paytda endi post Sobirov uje kezib o'tib ketgan hisobiga o'yini ancha tushgan, lekin tushgan taqdirda ham birga bir, lekin yutadi deb o'ylayman. Okay, karta shungulanganmi? Da, bratan. Shungulangan karta. Qaranglar, hozir terrorlarda underground nikida spam o'ynayapti. Meduza bu Ibrohim aka, Mike Tyson nikida kim o'ynayotgan? Mike Tyson nima bu o'zining nikini qo'ymaydi? Va ishni bir xil muammo, bir xil muammo. Qaranglar, agar o'zining nikini qo'ysa shundoq bilinadi-da. Mana qarang, Cool Steezy nikida Shoket aka, Optimus Prime Ulug'bek, Mancha Dix GTX nikida Narko o'ynayapti, Simple ham shotdi va M8 qilyaptilar. Uje Yusuf aka M5 emas, M8. Aymut qaysi nikda o'ynayotgan ekan? Bilib olamiz-da, AVPO olganidan bilib olamiz Aymut. Farhod Red Bull, hozir men aytaman hozir nikini qo'yib olsam. Ana Aymut o'zining nikini qo'ydi. Farhod. Nikingizni qo'yib oling. Chat tanismi? Endi chat menimcha shu termizli o'yinchi deyishgandi. Endi men o'zim hayotda ko'rmaganman bolani. Yaxshi o'ynasa kerak. Hammani o'z davri bor. Mirzo Ulug'bek park tarafda bo'yotdim o'yin. Okay, yo'q, Mirzo Ulug'bek emas. Okay, Labzi Malika taraf. Malika telefonni sotadi-yu, o'sha tarafda bo'yot. Soat nechida o'yin? Voy, bu butur sam vobshchenik ketyapti. Hop, uje o'yin boshlanadi. Da, aziz aka, aziz. Men hozir shunday bilib kelik, kim qaysi nikda o'ynayotganini vashche bularga aytmasam, hozirlarga qiynalib ketaman.
Lo hozir qami o'zinikini qo'yib oladi. Chitga o'xdi. Foydasi bor men. Ya hajam Farhod ketdim men. Djokovic qo'yib olaman dedi. Hozir Mike Tyson'nikida Shoukatga o'ynayotgan ekanlar. Shoukat Kustizi, Mike Tyson Shoukatga, Aimbot Aziz, Underground Isroil, Djokovic Farhod va Meduza bu Ibrohim aka. Buni yana retri qilishyaptimi? Qatr keladim Utsugaga. Xabarim yo'qmi aka? Xabarim yo'q. Где-где inferno вот это, наверное. Da. Uja hozir o'yin boshlanishiga azgina qoldi. O'zi ham sizlarni kuttirib qo'ydim. To есть mana emas, ular kuttirib qo'ydi. Aslan esa men kuttirgandek bo'lmadim. Spam hozir ikkitali pistoletda minus beraman deb o'ylovdi, lekin afsuski yo'q. Bu yerda esa Optimus Prime Ulug'bek M8 bu Yusuf aka GTX-nikida nark o'ynayapti menimcha. Endi bu davr tugadi. Hozir Realni Sobir kuchli birga birda. Abror aka assalomu alaykum. Charchashlar yo'q aka. Hammasi cho'tki. Dir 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 deganlik. Menimcha dir nikida. Striker vot уже Striker o'zinikini qo'ydi. Menimcha Annamet nikida nark o'ynayapti. Bo'ldi mana o'zi Inferno karta birinchi o'yini birinchi kartasini boshlab oldik. Kim qatti ushayapti? Striker menimcha uje ani berishdi. B da Yusuf aka bilan. Buni kim Yusuf aka 5 niyapdilar bu o'yinda. Nukus bollari o'yin bo'ldi. Chatni o'chiramiz. Okalar. Like bilan poddershka qilib turinglar hajabi. Shaxsga assalomu alaykum. Hamma yengirlarga salom tilab qolaman va birinchi o'yinni birinchi kartasini boshladik. Bu birinchi raund. Hozircha terrorlar Bambior 2-chi center o'ynayapti. Обычно hozir D2 up qilib. Teniyoy igrok kim? Teniyoy igrok bormi bu kim? Mana mana shu DR birinchi bo'lib ko'radi hozir. VHni yoqdim. Minus bor jumperdan. Jumper mancha B da minus qoldi. Mike Tyson Shoukat aka B ni shunqib turibdi. Zokirov unaqa savollarga keyin javob beraman. Xo'p. Shoukatga patron beradimi desam bittani o'ldirib qo'ya qoldilar. Hozir chat troykada ko'rasizlar Yusuf aka o'tiribdi. Yusuf akani ham o'ldirsalar уже B clear. Hozir B ga stashka, Eldos stashka qo'yapti. Bu yerda уже shu mo'xshadi endi bu yoqqa A ga kirishadi menimcha. Centrni уже terrorli egalar. Djokovic Farhod. Farhod. Shoukat aka 2-chi minus bo'ldi, lekin Yusuf aka razminga tushyapti. Уже A ga hozir shunda kirib ketishadi menimcha. Lekin shoshilmayapti Farhod nimagadir. Bom plastik igrok kim? Optimus Prime. Ulug'bek nechta minus qiladi? 24% da 3-3 qolingan. 3-3. Ulug'bekni tekshirishadimi? Hozir Farhod tekshirmasdan bomba qo'yapti. Bomba qo'yotganini o'ldirib ketishiga sal qoldi. Oxirgi igrok hozir уже va birinchi raund уже menimcha berishdi. Yusuf aka qoldilar 82% ga. Bo'ldi. Bu raund ketdi Yusuf aka, lekin 3-3 ta minus qilib bomba yetsalar mana shuni stream yopib boraman. O. Hozir Teniboyda informatsiya bor va birinchi raund Ibrohim akalar qiynalmay olishdi, lekin bunday o'ylab qarasa. Kontrol ovoz yo'q-ku deyapsizmi? Mana. Endi bormi kontrol ovozi? Hozir o'zim eshitib ko'ringchi. Kontrol ovoz bormi yo'qmi? Kontrol ovoz o'chib qolgan ekan, aytmaysizlar ham. Hop, audio. Hozir kontrol ovozini yoqamiz. Bormi yo'qmi aytinglar-da. Yo'qmi bormi? Endi eshitilyaptimi? E'tiboringizga ovoz eshitilyaptimi yo'qmi? Voy
qalbdan yo yo deyishotdi, lekin men hech qanday ovoz beraman. Bo'ldi, chotki deyishotdi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'yinga qaytinglar. Bizni o'sha ovoz to'g'ilaganimizcha bular 1-chi raundni olib, o'sha 2-chi raundni berishibdi. Hozircha Djokovic o'sha B'ga rush qilishyapti. B igrokimiz Yusuf aka, nechta minus qilarlar? Yusuf akadan bitta minus bor. Yusuf akadan ikkita minus. Yusuf aka hozir eskichda yuribdilar, lekin strike Yusuf akadan ikkita minus va Yusuf aka kvadra kill qilyaptilar. Endi o'yinni boshida qo'l qizimagan, lekin shunga qaramay, to'g'ri birda 4 minus qilishga sazovor bo'ldilar. 1 balli igrok. Hozir menga savol bermay turinglar. Hozir o'yinni kuzatamiz, chunki hozir kommentariyga qarasam o'yin qolib ketadi. O'zi uje 2-chi raund qana olib qo'yishganini bilmay qoldim, bor ovoz to'g'ilagan. Ayn bo'ldi. Pakka shu bo'ldi, glok raund oldi sal muammo. Tojikistonga ham alangali salom. O'zbek strikerdan kimingiz bo'ldi? Jumper ham kimingiz qilgan va oxirgi rokimiz Kavridami qattada. Center ekan va 3-1. Olsa o'ldirsa yodi eka deyiladi. 3-1 birinchi karta endi boshlandi. Hozir Eldorlar 2-chi raundni olib comeback qilishyapti. Mike Tyson ikkita o'zbekistonga pro igrokimiz. Endi nima deydi Zokir Isfandiyor aka? O'zi o'rus sinfda o'qigan bo'lsam ko'proq kitob o'qish kerakmi deyman, so'z boyligini oshirish uchun. Djokovic Farhod 93%, 7% bilmayman, qattadir yiqilib tushganmilar deyman. Hozircha terrorlar shoshilmayapti. 2 ta B'da va 1 ta Kavri. 4 ga 4 qolishyapti. Razmin bor. Spam hozir tepada deyapti, qatladadir. Ya'ni karnizda. Puldan o'ynalyaptimi? Yo'q, aka, do'stlikdan o'ynashyapti. Hozir uje centerni egallashdi terrorlar. Moto igrokimiz uje pozitsiyani berib qo'ydi. Djokovichdan ham minus bor, uje A ga kirib ketishdi. 2 ta 5 ni igrokimiz qoldi. Striker bir narsa qilsa uje raund olsa bo'ladi. Striker chelsini o'ldiradimi? Oy, sal o'nroq otsalar mo'sht ular. Hozir 4 ga 2 raund, striker 2 ta minus qiladimi? Yo'q, striker uje safe ketyapti. Na, foydasi yo'q 4 ga 2 raund, Babir juda qiyin. Eshitilyapti. Bobur akaga endi yetib keldi ovoz, eshitilyapti. Ani boru, ovoz qani ko'rsatuv bo'yotdimi-da? Yoshlar kanalida. Bo, 192 taga chiqamizmi bir pasda? Hop, yangi kelganlarga hammaga assalomu alaykum. Uyqulardan voz kechib, kontur ko'rayotganingizga avvalambor rahmat deyman. Prosta like bilan poddershik qilib turinglar. Kanalni topga chiqaringlar. Endi oka Abdulchi qachon o'ynaydi? Abdulchi 13-chi o'yin. Hamma zo'r-zo'rani o'yinchilar 13-chida ko'rasizlar, xudo xolis. O'yinga qaytamiz Infernada, hozirchalik 3-2. Bu kartada masalaga aytaman, perexodda vangachilik qilmayman, lekin 9-6 perexod ko'rasizlar, umiddaman. Pakka shu Eldor Striker centri normal qarayotdi, unaqa bekinmasdan. Bo'pti gapirishman. Javohir aka assalomu alaykum. Hozirchalik terrorlar shoshilmayapti. Minusdan lekin boya raund olishdi. Uje Optimus Prime qatdandir avtop bo'ptilar. Yetasha berishdimi? Kim bilan kim o'ynayotganini men yozib qo'yganman tepada. Zam o'ynaysan, mana o'ynardim. Prosta ko'ramiz. O'sha kun kelsin. Hozir terrorlar ko'rsalar B'ga kirishmoqchi B'da. Yana Yusuf aka, hozir Yusuf aka kamida 3 ta o'ldirsalar, lekin 4 ta raund olishadi. Yusuf akadan bitta minus bo'lishiga sal qoldi, lekin Aimbot qo'yib bermadi va yana bitta 5 ni igrokimiz bor. 5 ni igrok jumperdan minus botdi. Jumper chirisnik 2 ta o'ldirib yubordi. Striker bo'tdi, sraz xilqga kelyapti. 2-chi raund. 2-chi raund. Kim? Spawn 3. Spawn 3 ni zaten shans qotdi hali raund olishiga. Spawn hozir mana pozitsiyamga turibdi, ko'rishmay desam. Hozircha o'yinni o'tkazamiz.
Optimus Prime shoshilmay 2 minus qotdi va oxirgi igrokimiz kim? Meduz Ibrohim aka 2 ball igrok. Nechta minus qilarlar? Yo'q. Yo'q va yo'q. To'g'ri 2. Turuyke yomon emas, pakka shu kontrla o'zining kartasida oldinda shotla bo'yicha. Aimbot bizdan anchadan beri ko'rinmayapti o'yinlarimizda. Bo'lsa hozir Servi igrokimiz ko'rsatdi, bizga kelib olgan Servi igrok kim? Servi igrok. Qaysi igrokimiz? Der, der. Striker remote. Optimus uyda. Promo xotadimi? Promo. Fazu mandi video, lekin hozir patron. Oo, хороший мисат Optimus. А, тирга кирип кеткан хақида информация берган камида. Hozir tirdi igrok kim? U Aimbot уже мотоны egallab o'pti. Bu o'sha jumper helpga kelyapti, lekin timing bo'yicha Aimbot chiqib minus qora qoldi. Chunki informatsiya yo'q edi o'n tarafda haqida. Hozir 4 ga 4 razmen bor. Spawnni qotgan shuni qaranglar. Vo, spawn momentda chiqib minus qotdi. 2 ga 2 qolishyapti. Bomplastik igrok bor, biladi spawn. 2 ga 1 qolishdi va oxirgi igrokimiz Yusuf aka 2 ga 1, 5 ni igrok. Xolagan komandadan zarba. Endi Zokir Isfandiyor aka uchiga bo'lsin, o'shanda ko'ramiz. Voy, Yusufga gap timiz qotdilar, hozir spawn bilan birga bir, lekin spawn etaman u birga bir raundlarni juda qatti oladi. Yaxshi ko'radi o'zi birga bir raundlarni. Пока что общий счёт ko'rasizlar 4-3. Galma-galda raundlar ketma-ketlik bo'yicha ketyapti. Bitta bo'la, bitta bo'la, bitta bo'la, bitta bo'la. Пока что hech kim ajralmayapti ham. Hamma bir xil o'ynayapti desa ham bo'ladi. Unaqa 20 tala o'ldirib yuborgan igrok yo'q пока что. Yana tirda derdigan igrokimiz kamida. Tegiga hech kim tushdi, qochirib yuborishdi. Uyda menimcha Optimus yana avtobus turibdimi deyman. Yo'q, Optimus uyga chiqmayapti. O'sha uyga zakir ketdi. Bollar, chunki risk qilish xato. Shuna qo'yiladi. Optimus. Az bitta minus qochmoqchimi deyman. Uydagi igrok ham kutyapti, shoshilmayapti. Hozir centerga spawn. Spawn motor arkada igrok ko'rmadi. Strikerdan timus bor, lekin spawn ham timus bordi. Meduzadan timus bor, hozir ulug'ni ham o'ldirib yuborishdi va bu 4-chi raundni ham uje olishdi desa ham bo'ladi. 2 ga 4 raund olib chiqib ketishmasa kerak. Bo'ldi, Yusuf aka. Oke, aga o'tasmi deyman cho'ta. Oyga kelishmayapti. Oki 200 tagi chiqdi o'sha. Qaysi kuchli? Endi har tana igrok o'zini vazifasi bor-da. Kelasi ham mana uchun kuchli o'ynaydi. Spawnning strelbasi bor, Eldor misol aqlli o'ynaydi. Turutur. Turutur, chota kontrlar raund beryapti, nimagadir ham. Men bilaman nimaga berishyapti. Chunki bananni egallashmayapti. Agarda hozir risk qilib banan chiqib 3-4 ta xey otib sal qo'rqitib qo'ysa, o'sha birini bitta odamni tashlab ketsa ham bo'ladi. Chunki bular nima deydi, shoshib o'ynashmayapti. Ko'rsam, sentrda 4 ta o'yinchi turibdi. Prosta 3 ta xey otsa, boshida уже foizda normalni kamayadi. Narko qaysi nikta deyapsizmi? Narko, narko. Jumperni bo'lish kerak narko. Yo der yo jumper o'ynayapti. Mana jumper yoki der, uni hozir bilamiz. Yo, famasda o'ynamaydi. Menimcha narko de jumpernik o'ynayapti. Silkas tashalmagan-a Murod aka, bo'ldi, hozir yetib boraman. Bo'lgan, nomerga qilib yuboring, asadga kelgin. Sash silkan tashlayapsizlar, guruhda hech kim bilmayotgan ekan, mana bu o'yin bo'yotganini. Hozir B ga kirishyapti. Yusuf akani bilishadi qatta o'ynashlarini. Turukada Yusuf akadan ikkingiz duo qilsam yana Mike Tyson, ya'ni Shoketiga Yusuf akani o'ldirdi va B ga kirishyapti shundoq.
Narkodan bitti minus bor. 17% narko. Nusrat aka bu birinchi o'yini birinchi kartasida perxod bo'lmagan. Hozircha oxirgi guruhimiz Aimbot qovati va 5-chi raundda olishdi bramallar. Optimus Prime nada igrayts. Hozircha ko'rib turibsizlar, fraglar bo'yicha hech kim ajralayotgani yo'q. O'yin Labzi tarafda bo'ldi. Orientir Sazanchi kafe mi, Sazanchi restoran mi? Olsa Yandex taksi kelaman, sizlar Labzi 44 deb yozsangiz chiqib keladi. Shunno domi deydi. En daskanalni tushuntirmayman u yo'l yo'g'ida ostanovka bor. Ostanovka ichida kofe qiladi dedim. Хорошо, hozircha 5-4 strikerdan open frag, striker hatto o'ldirdi, yana motoni o'ldirmayman da. Пока что spawn shoshilib chiqib ketyapti bitta o'zi. Hozir spawn sal xato qildi. Mashallah, o'ynashga emas. Kamida kichikda o'ynash kerak. Hozir DR timingda ko'rdi. Voy-voy, prostrel yaxshi tegdi, lekin o'zaro olmadi. DR'dan bitta minus bor. Sokep jangni musqilla, lekin Aimbot strat razmenda 5 ni igroklar vaqtida keldi. Mana ko'rasizlarmi? 5 ni igroklar mana orqadan kelaversa, sentrda odam kelanadi. Buni qaraymi, yo sentrga help beraymi deb. Bu endi o'yinni stili desa ham bo'ladi. Qancha davom etadi o'yin? Okay, azim aka, endi bitta o'yin bo'lmas aniq-ku. Yo ikkita yo uchta o'yin bo'ladi. Voy, men savollarga mazza qilaman deydi. Sobirov o'ynayaptimi? O'ynayotgan igroklarni men yaxshi ham yozib qo'ygan ekanman opisaniyada, tepada yozib turibman kim o'ynayotgani. Strikerda yana bitta o'pkey frag bo'ldi. Yusupbek ham uje B'ni pajim qilishni ancha o'rgandi. Ko'rdinglarmi? Troykada turgan bilan pajim qilib minus qilgan boshqa babir. Okay, ko'pchilik ko'pchilik chamizdan keling, okay. Optimus Prime minus qildi va oxirgi rukimiz Aimbot blokda. Bitta minus qilmasa kerak. Aimbot qacha bomba qo'yib ketsa hozir bitta minus qilib shu joyiga 5 ga bir. Yo'q, qiyin masala. Ancha kontr tarixida ham bo'lmasa kerak bunaqasi. Pока что men aytganimdek 9-6 bo'lsa qoyil qolardim. 7-4. Sastav etvoring, okay. Yodingizga ke, okay. Sastav etvoringmi? Xo'p, eng kelganligi tanishtirib o'taman. Aimbotnikida Aziz o'ynayapti. Underground. Ikkida Stroy spawn. Meduza deb Ibrohim aka, Mike Tyson shotiga, Jokic Farhod. Kontrlarda esa striker hozir birinchi fragda. M8 nikida Yusuf aka, Jumper Narko, Optimus Ulug'bek va 5-inchisi DR nikida menimcha Aziz simple o'ynayapti. Bugun hozir Naryoda 7 balli chempionat bo'ldi va bu yerda esa show match. Endi sizlar show matchga qiziqqaningiz uchun men show matchga keldim. Show matchcha stream bomman. Yana qanaqadir savollaringiz bo'lsa, perexod payti aytinglar. Rahmat e'tibor uchun. Hozir kelish qolsa, round olish 99%. Yo'q, lekin striker 3 ekan. Adashimman. Zor adashdi. Hozir Narko 2 ta minus qilib, hozir olingan raundda to'g'ri hozir Narko bilan Eldor 2 ta minus qildi va olingan raund berilyapti desa ham bo'ladi. Nima bilasizlarmi? Chunki sentrdan hozir birinchi kim? Aimbot bitta o'zi chiqib o'ldiramanda, lekin bittada chiqib ketishganda mo'jiz razmenlar bir raund olish mumkin. Shokedagidan minus bor, shokedagi 2 ga 1 qovotdilar. Voy, sal qoldi o'ldirib qo'yishlariga. 8-4. 7 balli qatta bo'ldi deysizlarmi? Sebzor chorroqa taraf. Rivera Targovo sentrdan sal o'tganda bo'ldi, okay. Oldida uning astanovka bor. Undan keyin dorixona bor o'sha tarafda. Stanka ham turibdi, okay, o'sha yerda. Пока что Джоквичлар уже просто морально сынышыпты. Hozir Endo Striker juda yaxshi o'ynayapti. O'zi tabi bosib ham ko'rsa bo'ladi. Endo tashkil qil, davay bratan. Tushdimi? Nusratdagi donatimni oxirida tekshiraman. Tashagan bo'lsangiz rozi bo'ling, rahmat. E'tibor uchun rahmat. Yusuf aka voy o'ldirib yubordilar spawnni. Prosta tak o'ldirib yubordilar. Yurib o'tdilar. Bir balli igrok yana. Oxirgi igrokimiz kim qovotdi? Meduza Ibrohim aka. B'ga shunday o'tib ketsangiz ham bo'ladi. Primoy. 15 mi? Ya Doniyor aka 15 bo'lishi mumkin, lekin bilasiz o'yin boshlanishdan oldin 9-6 dedim-ma. Mana hozir bomba qo'yib yuborish joyi. Prosta bor bomba qo'yish kerak.
Otmasdan bomba qo'ysalar ham bo'lar, pul bo'lar, pul. Nuri jigar go'sham. Nima gap? Tuzumisiz? Nabirjiniga salom yuboring. Пока что активно играет Эльдор Страйкер, а Зацеров Аимбот. Пока что Зацеров все одинаково играет, кроме Фархот Дюквича, потому что он что-то не разыгрался. Эльдор Страйкер очень играл фаршин ход, да? Йода, будем кто-то там, а вот Эльдор Кидулрад, Йода, Кидулрад, Эльдор там 2 минус бор, Эльдор там бор, Йога, Икита минус. Да, учинчий игрок Фархот Дюквича входит этот сам, Йог. Hozir 3 ga 4, 3 ga 4. Kimdir uy qaraydi. Uy hech kim qaramayapti. Nima degan? Voy, bo'lmay tushib qolgan joyini. Va bramallashdi, bramallashdi. Hozir Aziz Simple ga flash otildi va Aziz Simple 61% dan qochdi. Optimus bitta promoq va raund berildi degani. Optimus bitta o'ldiradi baver. Ulug'bek, Ulug'bek. Mike Tyson. Derdan minus botdi va yana oxirgi rokimiz underground spawn qovatda. Turu 3 dan hozir 9-i 4 bo'ldi. Bu nima degan gap bu? Nima degan gap? Уже sonimiz 262 ta odamga chiqamiz. Hop, kimga like bosish malol kelmasa bosvoringlar. Rahmat, rahmat. Hozircha men pozitsiyan qaranglar. Shum flash bo'ling bo'lmadi. Kim bo'lsa ham hozir. Ha, endi hech bazadan qo'yib yubormadi. Eh, Yusuf aka ancha o'ptiz oshdi, lekin qoyil, qoyil. Siz bir bal emas, bir 3-4 ga chiqarish kerak. Sastavdan e'tiboring debsiz, Komilbek aka, men ekran tepasida bor yozib qo'ygandek, mana qaranglar, team M5 bor, Team Meduza bor. Yaxshi ham sizlarga ko'rinmayapti. Yo'q, ko'rinmayaptimi? Ko'rinmayotgan bo'lsa, e'tiboringlar. Reklamni pauza qo'yib yuboraman. 14, 14. Qachon bitta raund olish kerak bolalar? Yo'q, siz juda qiynalishadi serverda. Ayim bo'lsin. Ikkita odam kutib o'tiribdi chat tarafda. Oy, Farhod o'ldiradigan zvezdni chasi lekin. Oy, Saidjinning ikkinchi varianti desam, ha. O sakrab saya boshlab beradi ham yo'q. Eldordan ham timimiz bor. Menimcha rostdan ham 11 to'r bo'ldi. Bunaqa shot bo'ladi deb o'ylamadim. Boy olingan raundni berib yuborishdi. O'shani hisobiga hozir qiyin keladi terrorda bo'lganiga. Endi bunday o'ylab qarasa, Inferno 100 ta kartasi. Tushunsa bo'ladi. Reklama, okay, reklama tugamaydi. Nima bilasizmi? Okay, reklamagacha pul to'lashadi-da mana reklama. Hozir mana reklama qo'yguningcha 11-chi raundda olishdi. Counterda bildinglar, Eldor Striker ancha polezni o'ynab berdi qolganlarga nisbatan. Ustozingiz Abdumalik qani quvnoq kommentator, quvnoq va Zubko ulacha 7 balli chempionatda chempion bo'laman deb ketganlar, oke. Politsiyasi yo'q, terrorda bo'shlab o'ynayapti. Endi Nurot aka, endi hamma narsani. Birinchi raund boshlandi, birinchi raund yana bu yoqda 5 kun bo'yapti. Yo'q, terrorlar hozir hamma yoqda minus o'ynashyapti, prinsipi. Bo'lsa bombani qayerga tashlab qo'yishgan desam, Yusupbek ekan bombambyor. Eldor Striker minus qilish kerak, lekin birinchi raund, birinchi bo'lib Eldor o'ldirish kerak. Hazim aka labzingni qatti dedi hozir, oke. Endi qatdan kelganda tushuntiring, oke. Sazanchik deb yozing, Sazanchik kafe, restoranda bali qanaqa bor. Eldor minus beradimi? Comeback bo'ladi. Comeback bo'lsa lekin qo'yib qolardim. Ammo o'tib ketishdi. Voy, Jokic bitta bo'lsa ham o'ldirib ketyapti. 4 ga 4 bomba qo'yilyapti. Bu уже bomba qo'yilyapti. Qani Abdumalikka bo'lganda hozir osh namlarni derdilar. Hozir oshga kim kelyapti? Spawn och bo'lib yuguryapti. Qorni ochgan bratdi. Optimus Prime pozitsiyada. 3-3 qolishyapti. Yusupbekdan minus bor. Yusupbekdan Razmen qilishyapti va hozir уже 1 ga 1 qolishyapti. Razmenlarning biri bo'ldi. Optimus bilan Underground. Oo, yaxshi, yaxshi minus. Optimus Prime 1-chi raundni olib beryapti va bu yog'iga og'ir keladi bolalarga, ishonaveringlar. Menimcha уже sekin trening kartasiga o'tib ketamizmi deyman. Sabr tilayman sizga debsiz, Murod aka, endi tushungan tushunadi. Rahmat. Hammasiga kulib qo'ydim, prosta.
Mike Tyson. Turkiye tiketten ağzı izdigala. 5 de minus bular mıydı? Turkiye tiketten otun ismi. Vay bayt bulup gitti. Mam figür uçtum. Aaaa bitti. Spam boy yok. Bitti oldurdu. Lekin hazır 3'ke tur. Round alışı mutlum. Aaaa 3'ke 3 kalıştı. Yo yo. Resip digile. Yo yo. Yo yo. Yo yo. Oy ayım oy patron veri attı. Oca 2 kalışı attı. Ostro ekan ham patron berib olishar mıdır? Yo'q, striker 3 ekan, bu narsa bo'lmaydi. Strikerdan 3 ta minus va 2-chi raundda Polzu Serorov. Dasni plan ham ko'rildi. Anvar aka. Endi men o'tirsam ekan, aka nik qo'yib, das qo'yib bering, biz sizlarni yoningizdan olsam hozir kamida trening ko'ramiz, yo'q nik ko'ramiz, das ko'rmasa kerak bugun. Tak kursi yo'qmasdi. Odam sog'indi dast kartasini chunki kombitli kartada hozir terror nagli centa chiqishyapti. Torbir zigilla bilan hozir ada kimdir bor Meduza 100 pida bitta o'ldiradimi hajabi. Ayib o'tgan. Ko'z ortar. Minus qiladimi counterlarda? Strikerdan 2 strikerdan 3 ta minus. Tomani strike ikkinchi kartasi juda yaxshi o'ynayapti. Mana shu o'yinda. Oxirgi rokimiz 5 mi? Ha, o'z Optimus Prime. O'ldirib qo'ygan ekan. Nechi bo'ldi perxod? Kim yutdi? Hozir zritillar mani o'rnimga yozib yuborsa kerak, chunki har tanasini qaytaruvchi odamni medasiga tiyar ekan, to'g'risini aytsam. Mana Muzaffar aka rahmat, aka. Rahmat. Спасибо. А вон детская площадка. Может, не детская площадка. Underground дает open frag. Mamchi B deb minus beryapti. Narkun o'ldirdi. 4 ga 5. 4 ga 5. O'z strikerdan 2 ta minus B ni просто ochib berdi. Hozir yana 2 ta minus qilishdan qat'i nazar, уже razmen bor, yana 3 kuch qolib ketishyapti. Lekin уже B pozitsiyani ochib berdi. Bamyor B ga yuguradimi? Boshqa varianti ham yo'q. Hozir Aimod Bamyor o'tkazadimi? Voy, az simple dingdan o'ldirib yubordi. Bomba tushdi. Farhoddan kimimiz bor? Voy, Farhod Cherstenki 2-chi minus qotdi. Hozir striker qizil. Farhod 3-chi mashhur minus qilsa, Farhod vajni raund to'lib bergan deb hisoblayman. Va raund olishdi. Eldor 2-ta minus qilib pozitsiyani ochib bergandan foyda bo'lmadi bu raund. Spawn'da maz bugün endi oka birinci oyun inferno endi qatdan u 2 3 ta oyun oynasa qo'li qizisin. Qo'li qizganda stream tugab qoladi, eng qizig'ini aytaman sizlarga. Пока что учубер. Agarda oyunni tempisiga yoqmayotgan bo'lsa, zerikayotgan bo'lsa mana reklama pauzani qo'yib yuboramiz. Mayli, sizlarni asabiylantirib bizib menga nima to'q deydi-yu. Derdan bitta minus bor, 4 ga 4 qolishyapti. Hozir Farhod bitta minus qilib o'lyapti. Bu minus degani, ularga minus degani, chunki karta katta. U albatta hozir kim Optimus. U ye Optimus ekan. Narko, yomon minus qoldi lekin bor-ku. 4% narko o'sha orqani shyapti. Varan tanisizmi? Taniyman. Qora suvli varan etas. Hammani taniyman, oka. Olamı karaydı. Yaxşı ap bopdi lekin boru. Bomba normalde düştü. Atvetke bomba yam normalde düştü. O yana bomba atışı vardı. Üçtü bana tüyüdür. Ooo kıp kızıl. 10 foiz eken. Mahmut Ayınbolt karaydı. Oy Ayınbolt yama olur vardı. Kastrel boru lekin. Hazır zinle. Hazır. Oy tor foiz narko. Utketken eken moto. Va narko 2-ga 1 qoldi, 4% da nima qila oladi? 2-ga 1. Buni timing dedilar. Aytadi-yu. To sinni, timing edi narko. Ozi vaqt ham yetmadi. Siz ham davolashadi, meni ham davolashadi. Ko'radiganlar kundan kunga stream ko'radiganlar ko'payyapti gap yo'q. Ko'paysin, nima qiladi kamayishib. Endi bir xillikdan zerikmaylar deyman-da.
Ora-orada reklama tıkıp durması bulmuyordu. Şimdi bize sponsor pakazda Dark Zone diyordum. Reklam. Ano. Bookmaker kantor. Ha, torga tor qolishotdi. Bollada ekonomitski slabiy raund deganlar. Glowlar. Lekin bitta narkoda olib qo'ydi boya, ha. Narko. Narko, narko minus qilib bersa raund olib ketish mumkin. O'zi men aytganimdek, narkoni qaytish deb yozib qo'yganman. Shunga ham qani o'ynab berarmikan. Narko. Voy, der patron berib yuborar ekan. Narko. Yaxshi minus beryapti, 2-2 qolyapti. Voy, Narko, ti chto delayz, bratan? Hozir xato bo'lsa bomba qo'yilish kerak. Pisok igrokimiz 23%, Narko esa 2%. Raund olish ehtimoli spawnni kuchliroq, chunki 100%. Oz pisok igrok o'lsa, bo'ldi, raund beriladi. Narko xayr. Oxirgi yurtimiz pisokda va spawn 100%. 100%. Comeback bo'lishi ham mumkin. Kimdirlar aytayotdi, "Shto GGVP. Nusratga siz mana chetdingiz, oke. Oz comeback bo'lib ketsa, menimcha streamdan spetsiyasi kerak, oke, asab bizilib." Uch-uch. Terrorlarda cho'ta. Ano nima dedim, 3-0'dan keyin o'yin sal sustlashdi, chunki Eldor sal o'ynash kerak. Eldor gulposni sezib oldi, to'g'risini aytsam. Bugun bitta kuponni bordi, 50 ming donat bor, faqat yaddi shu yo'q, o'zi svetdan yutilgan pul tajamayman, biroq men yetirganman uni pulni. Tashamasizlar, like bo'lsin, roziman. Yusupagadan ikkita minus bo'ldi. Bota ayın bota minus bir attı. 3-3 kalışken. 3-3. Terrorla önce böyle kim ket lopta. Kino. Anvar eke bu oyun 10 turu birden bir tüketse böyle de. Yusuf eke 3'te minus kattı. Yusuf eke. Hayli. Comeback bo'lsa donat qilaman. Siz Nusrat aka bo'ldi, oki gapingizdan, gapingiz ushaymiz, erkak kishi lavzli bo'ladi, albatta. Nechinchi karta bu? Bu birinchi o'yini birinchi kartasi. Endi comeback bo'lish qiyin, chunki o'yiz ham uje 11 turni ko'rdingiz-ku, 9-6 bo'lganda bo'lish mumkin edi. Hozir prosta Yusuf aka raund olib berdilar, to'g'risini aytsam. Shokat kalam 8 ball edi. Yo yo, shok etgan abratga ko'tarib qo'ydik. Bardam nasi chiqarkan. Suv, barda suvsi suv. Ilu fast assalomu alaykum, charchash yo'moqqa, joni sog'mi, chotki fanatik. Hammasi chotki. Prosta hozir ikkinchi kartaga o'tib ketamizmi deyman. Aimbot avp olgan, vohira olish kerakmi deyman. Aimbot tam timiz bor, Optimus razmin spot razmin bor, Meduza Optimus razmin qildi, bomba tushdi. Yuspaka, Yuspaka minus qolmadi, 2-ga 3, uje 2-2 qolishotdi, 5 ni gruplar qolgan. Lekin hozir spawn timing deytadimi? Voy, spawn narkoni chek qilmadi va hozir shans olish raundda terrorlarda. Aimbot 2 minus qoradimi? Voy, so'larmidi hozir. Bu tiydi lekin, ko'rdinglar? Va bayi qo'yotganmidi. Prosta shoshmasdan midni o'ynasa ursa bo'ladi spanlar. Oke, unaqa o'ynasa Leboyni ursa bo'ladi. Leboyni. Birinchi kartani ko'rdinglar, comeback bo'lgan yo'q, Nusrat aka bu narsani 100% bilardi, o'shanchadan ham donat qilaman dedilar. Birinchi kartanimi Eldorli yutdi menimcha. O'zining kartasini yutdi-da. Hozir Alpomish ham o'ynagizlari kelyotdi, lekin sastavga qo'shmadi. Chunki kuchli ekanlar. Hozir oldinda kezga o'ynab o'tiribdilar. Oke, nega niklar shot yozuvchi kichik? Bu rashreniga bog'liq. Qiyindir. Anvar. Xolasizlar ekranni kattalashtirib beraymi? Nima deysizlar? Yo, o'yin boshlanib ketadi-da. Bo'pti, qaranglar, men hozir birinchi raundni emas, perefotni qilib berar ekanman. Keyingi o'yin qilib beraman, aytganday narsani. Xo'p. Hozircha birinchi raund boshlandi, Asimpulda Jiggle.
aziz digil tashib berishdi. Terrorlar qancha voy, to'rt Optimus Prime hozir to'r ustida oltin oldishiga sal qoldi. Sentrdan 3 ta odam chiqib ketdi. Minus bor azizdan. Shagadi informatsiya bor, Shagadi group kim? Shagadi group. Voy, underground soyib oldi azizni. Strikerdan bitta minus bor, уже 3 ga 4 raund. Underground 19%. Hozir Stroil chiqadimi? Uy, hozir yo'l joydan raund olib ketishdi terrorlar. Birinchi raundda Eldor lovotdi, уже menimcha nima deydi, birinchi kartaning ta'siri bo'ldi. Shu desiz. Katta qiling, katta qiling. Karta Sodiyev Sardormi? Da, azim aka, ismim Sardor. Tanishganimdan xursandman. Aymotdan minus bor, digilda bitta patron beryapti. Farhod ko'rasizlar, uje B'ni egallab bo'lgan. Xo'p, qiberaman, qiberaman, okeylar. Perjvat qilmanglar. Hozir Dokvichdan bitta minus bor, orqaga qaytib ketyapti. Voy, voy, bilgani yo'q Farhod, informatsiya berishmayapti. 2-2 qolishyapti, bomba tushgan. Striker bilan Optimus, Duza bilan Farhod, lekin hozir Djokovic 19% raund ola olmaydi. Ungacha biz xolisinglar tez kirib chiqamiz. Nima dedinglar? Shunaqa qilamizmi? Bo'ldi, bo'ldi. Joni sog' bo'lsa rozi bo'ling, aka. Rahmat. Sizlar anaqa qilguncha men rushringni ham to'g'rilab kirib chiqaman. Mana. Bo'ldi mi? Katta bo'ldi mi? Endi ko'rinmoqda mi? To'xtaylar, 8600 ga kattalik qilyapti menga bor. Mana mana bunda qiling, mana men o'zimga ham qulay bo'ladi-da, shu desanglar. Александр Волошин, УЦГ, чемпионат 13 октября. Скоро, скоро. Отвор, да, от Искрамес. Ва... Уин Крепетамес. Ю... Подвешки хрилля. Будем нормальным хамаса, но мы дедили. Рекламные паузы together, были. Это Орилля, все нормально. Ребята, все четко. Алло, алло, дешевый, ну, ну, ну. Харин нормальный, у кого ты ничего кирилл. Алло, алло, дешевый, нормальный, мы сами не смеем. Блин, мада, музыка на узенький оплаш, вот нормальный, не знаю. Оптимус там минус бар, а на гранат там какие-то минус хороты.
16 команд будет играть, братан. 16 команда. Все, все, рахмат, рахмат, рахмат. Просто актив в обтрюле, а там тебе то забору. С ума сходит, короче. Rahmat, rahmat. Hammalarga. Hammasiga, hammalarga ana kulib qo'ydim deyman. Nima deydi? Yomon trend shu tilimga yopishib qopti bor. Hozirchalik 4-2. Hozir men sizlarga aytaman, perexod 10-5 bo'ladi mana shu kartada. Agar 9-6 bo'lmasa. Пока что Meduza'dan open frag bor. Tyson ham, Meduza, Tyson. Meduza, Tyson, Tyson Meduza qilib tashlashdi bor-ku. Tyson'ni 10 udardan bersida ana bor-ku. Soketekka kustiz 3 ta minus qotdi va Ibrohim aka 2 ta minus qotdi. Endi ularda ekonomitski 0 edi. Endi nima deysiz? 0 larni men ham undiraman. Hozir yana 0 mi? Yo'q, digirmidim nomi. Endi uyat endi. Uyat. Voy, brightness gamma. Bo'ldi, bo'ldi. Teramiz. Retri qilib kirsa hammasi yaxshi bo'lib ketadi, okela. Tyson, ya'ni Shoketeka tren kartasini juda yaxshi ko'rganlarman, deyman. Kecha ham 40 tashudilar, bugun ham 40 tashadi. Jokichdan ham minus bor. VH yoqildi, bo'tta narko bitta minus qotdi, bor yo'g'i hozir 2 ga 4 raund olish mumkinmi degan joyida mumkin emas, deyman. Men bilasizlarmi? Chunki narko 4% edi. Narkoni qaytishi bo'yapti hozir. O'yin qatta bo'yapti. Xaloyiq. Dark Zone kamtixonasida. Okay, unaqa savol bersangiz, hozir muxlislar nima bu reklama chiqib qoldi deb urishadi. Dark Zone kamtixonasida bo'ldi. Hozir terrorlar chiqib ketdi. Ya'ni mana Narkon o'yinini ko'ramiz, chunki Apisaniyaga men Narkonni qaytishni yozib qo'yganman. Strikerdan bitta minus, Narko hali qaytmabdi o'yinga, uzr. Spawndan ham bitta minus bo'ldi. Spawndan 3 minus. Spawndan 4-chi minus demoqchi edim, lekin sal qoldi. Yaxshi, hatta bir triple kill bilan bu raundda yakunlashdi. 7-2, pока что yaxshi o'ynashyapti bolalar. Rigiga borib, kegallab salom. O, Rigiga ham, assalomu alaykum. Timur aka, kak vi, bratan? Timur aka, azani kamtixonasiga bormaymizmi, aka? Mana shu o'yindan keyin. Hozirchali, narkodan bitta minus bor. Kimga bu narsani? Bu narko Glock'ni ikki to'ldiryapti, jinni. Narko просто Glock'ni ikki to'ldiryapti. Точно он описание to'g'ri kelyapti, narkoni qaytishi. Oy, bre. Narko 4% da tushib ketyapti. Bombani olib hozir qo'yib bersa, qaytaba уже mash round narkoniki deb aytsam ham bo'ladi. Narko hozir Glock'ni ikki ta minus qilgan va yana ikki ta minus qila oladimi? Yo'q, aimbot yo'l bermayapti, bor-ku. Hozir birga birmi? Birga bir alfala jangi va aimbot bu raundda 3 tami yo 4 ta o'ldirib bombani yechib hozir 8-chi raundni o'z komandasiga qo'shib berdi. Salam Sari, konechno bratan. Dota Dota. Ilhomjon aka Dotaga o'tib ketyapsizmi aka? Chiqib keting, hozir shundoq chiqib keting. Haydinglar mana shu akani osurtdan. Bo'ldi, Timur aka ham kirdi, hamma Dotaga. Aka, Timur aka unaqa emas-da, aka. Kontram ko'rishsin odamlar. Ya Brixim ishli dedi. Voy, Timusdan bitta minus bo'ldi. Narkodan AWP, hozir narko patchaga o'tkazadimi igrokka? Shagada bari har doim igrok o'ynagan va o'shani bilgan holatda narko poylab turibdi. Qaranglar, hozir chiqayotgan, sekin chiqayotgan odam o'ladi. Spawn shovolda hozir narko. Bo'ldi, Optimus yana bitta minus beryapti. Bo'ldi, mana AWP olinsa raund olinmoqda. Hozir zeldi igrok kim ekan? Zeldi igrok Mike Tyson, ya'ni Shoketeka. Bilgan bo'lsangiz, kecha Shoketeka yaxshi minuslar qilib tren kartasini olib chiqib berdilar. Jokvichdan 2 ta minus, lekin striker Tyson o'ldiryapti. Jokvich ko'rdimi? Voy voy voy, Optimus shu raund 3 ta minus qildi. Просто Optimus raundi bu. Da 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 da. Yo, Dota zo'r o'yin. Men endi perexod 15 bo'ladi deganman, bu yog'ini kuzatamiz endi nima bo'lar ekan. Da Shahzodga alpomish kesgo mazax o'ynayaptilar. A men bo'lsa bitta o'zim asusuni ichib o'tiraman. Sizlar bilan gaplashib. Javoq eplab bo'lmayapti. Yo'q, aka javoq qo'li kelsa yaxshi o'tyapti. Tyson ham bitta minus bor, ya'ni Shokat Kustizidan.
hozirchali o'sha bitta minus bo'yotdi-da terrorlarda sal umuman shu ketgan aylanib kelishimi. Hozir mashhur raund hozir 3-4 ta o'ldirib olgan joyi lekin informatsiya berilgani emas, center o'tib ketganligi haqida. Vova bitta da 3-4 odam o'lib ketdi-da, B'ga zaxod bo'lgan ekan. Men bu shu ketgan kelguncha o'sha B'ga kirib bir bor olib ketyapti bu yerda. 9-3. Ha, Mirjohon Razmetov, rahm. Nurafshon ko'chasidan yetdi, balli o'yin bo'yotdi, chempionat. O'zi o'shaqa borsam, keyin menga shu show matchga kerak, men bitta 300 ta odam siz bilan gaplashib o'tiradiganiga men sizlar bilan bu yoqqa keldim, to'g'risini aytsam. Hozir seri shu yoqqa boraman o'yindan keyin, ko'ramiz, vaqtga qarab. Hozircha shu ketidan bitta minus tracker Razmetov qolyapti, zeldi igrok Duza. Bitta o'yinchini o'ldirishiga sal qoldi, 6-chi. Voy, Optimus qani, Optimus ko'rsatinglar. Narko ko'rdi. Narkodan bitta minus bor. Narko, voy, Narkodan ikkita minus bo'ldi. Hozir 2-2 mi? Yo'q. 2-ga 1, yo'q, 1-ga 1 ekan. 10-3. 10-3. Yo, Bezutga, u Tyson Dotada. Bu Soketga. Umrzoq o'ynamayapti. Mozmas raund olishadimi? Otorus o'lsa raund olishadi. Voy, o'ldiramanda glok ekan. 12-3 bo'ladimi deyman bu ketishda. Yomonmas. Birinchi kartani bo'lib uchyapti, ikkinchi kartani bo'lib uchyapti. Bu anu nima deydi? Chitaymin. Yo, endi bu raundni ham berishsa kerak, 12-3 mi deyman. Ikkanga priz bormi? Endi priz bor, aka. Anu. Franklin bor, Benjamin Franklinni basharasi. Hozir to'g'ri ustida igrok M5 ko'rmadi, ya'ni Yusuf aka. Ha, sразу o'ldira, lekin Optimus ko'rib qoldi. Duzadan bitta minus bor. Aimbot 2 tan turib nechta o'ldiradi? Bitta o'ldirdi uje Aimbot. Aimbot bor yo'g'i bitta o'ldirdi. Bu raund Optimus uje 2 ta minus qotdi. Hozir Tyson, ya'ni shovgadagi nima qovas? Oxirgi rokimizni ham Duza qo'shib o'ldirib yubordi. 12-3 bo'ldi. Hech kim topgan shot bo'lmadi. Men to'g'risini aytsam, bunaqa shot bo'ladi deb o'ylamadim. Bolalar sal xulab qolishdimi deyman. Sador jigari azani okasi boradimi, lekin nima edi? Counterda qattiq o'ynaydi. Ha, qattiq ekan, qattiq deb o'qiman. Ha, Karik ketyapti, aka. Yaxshi o'ynaydi Karik. Nicho Anvarov. Anvar aka, 12-3 bu degani hali o'yin tugamadi. Hozir comeback tarixi boshlanishi mumkin. Hozir B'ga o'ynashyapti terrorlar. B'da esa Yusuf aka bilan Eldo Striker. Yo, jumper, to есть Narko. Narko'ni o'yin tomosha qilaylik. Narko'ni qaytishi deb yozib qo'yganman. Hozir Narko. Hozir B'ga zaxod bo'yapti yoki shum bo'yapti? Menga shu qiziq bo'ldi. Ha, shum ekan, B shum. Это fake. Tyson Zeldan o'ldirib yuborgan. Yo, u Zigaga kirib kelgan ekan, shovkadagi striker. Strikerdan bitta minus bor. Hozirchalik 3-ga 3-3 qolishyapti. 3-3 Eldor. Narko qani, Narko. Narkoni qaytishga yozib qo'yganmi? Yo, Narko qo'yishim bilan o'ladi. Vechni shu ahvol. Oxirgi yo'rkimiz yana Yusuf aka qo'yotdilar va Yusuf aka srazi takshi 3-ga 1 qolib o'ladilar. Lekin hozir 2-chi raundda patron yeyishi mumkin bo'ldi. Tren Toshkentlarni tug'ilib o'sgan kartasi. A konechno aka, ko'proq poyiz relsi qayerdan o'tgansiz? Toshkentdan o'tganda aka. Shuncharam poytaxt hisobiga tren tanlashgan. Atak Inferno kartasida to'g'risini aytsam, bu kishi o'ynaydiganlar yo'q men uchun. A, Eldordan bitta minus bor. Ha, Derdan ham bitta minus bo'yapti. Aytaman, u Diglon ham o'ldirib yubordi. Hozir 2-3 qolishyapti. 30% faun. Oxirgi igrokimiz Duza hozir 100% ekan. Duza endi olish qiyin. Endi Abdurahmon aka standartdan sal yaxshiroq, no, pro ham bilmayman. Yaxshi o'ynaydilar. Endi hozir o'ynab yurgan joylari yo'q-da, men hech ko'rmadim. Hozir B kirib ketdi, hozir aytaman, dig round olishadi degandek bo'ldimi, lekin eshitgan bo'lsanglar. Mana oxirgi rukimiz Duza qoldi, hozir talab olishadi.
Yo düz abiyat mı ki geber? Yo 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 yo. Yeter mi? Diğer round sırtı ki ani addale, addale. Хорошая игра, хорошее настроение, хорошие зрители, конечно же, хороший донат. Спасибо. Сайдин хатта, сайдин, окей. Сайдин, бельмен. Оптимус Прайм уже хазар. Юансы были, оттащили. Хазар зелдан бутыл шотты, уже агрот пыльчкан, андеграунд, яни спаун. Duzadan glob tepti minus botdi. Spawnni ishi hozir bo'tdi, faqat chalg'itish bo'tdi. Spawnni o'lgis kelmayapti globda. Srazi qochish. Optimus Prime dan minus bor. Endi bu round qiyin. Bu round qiyin. Hozir 3-1 birdan keyin normal o'yin ko'ramiz. Bu 2-3 qolishyaptimi? Ha, bomba tushgan ekan 100 paga tiringlar. 100 pagada branchlet bor, bu yerda branchlet yo'q. Shuning hisobiga 100 paga o'ldirishlari kerak. Ну, Костян сайда да молот. Сауш мен опрал. Ну, сейчас Юсупага аз муни ҳам ўлдираман топ беради. Да, кубер, пока что кубер. Пожалуйста, вот ты будто не говорите. В смысле? А что вы хотите? Чтобы я чисто на русском комментировал? Тут же в основном все узбеки сидят. Или что вы? Не экран как-то, брат. Если вам что-то не нравится, я вас тут не держу, братан. Витаминус хозырча ТРдан. Витаминус ботта, я не азы симпл. Охрый руком зелень. Джокевич, Фархот. Фу, ай, бомба, я вообще нахуй чуадам, а. Симпл нам что-то минус, да, учубар. Дальше куза там знавает. Да-да-да-да, лекин бабр, уникин опоевси, да, окей. Камбек бўлса, лекин зўр бўлади. Қизиқ ўйин бўлади. Музафар ака, ассалому алайкум. Бўлди, бўлди, Азбек ака, шунақа расширингда туради, худо ҳолиза, ҳар доим. Просто хейтерлар учун ассалому алайкум дейди-ю. Ҳозирча Аз Симплдан битта минус бор, сразу размен. Албатта. Bu qolishyapti. Hozir Shokat aka o'sha joy-joyiga o'tib olgan, yana 2-2 qolishyapti. O'tdi. Bor bu o'yinda men nimasini yaxshi ko'raman? Razmeni ketidan razmen bo'ladi. Mana hozir o'sha birga bir qolishyapti. Hamma bir-birini o'ldiryapti. Hozir 2 ballga qarshi 10 balli o'yinchi. Pasuchi Shokatga preimushtvo dedilar. Lekin Yusuf akadan hammasidan qutsa bo'ladi. Otib qo'yadigan odatlari bor. Ha, Shokat aka 2-chi raundda o'tdilar. Nima debdilar, donat silkani qo'ying bro. Shahzod aka, men silka qo'yolmayman. Men donat temasini hali yana bitta platforma qilamiz. Anu, Azda cho'sta bo'yda turadi-yu bundoq yozilgan. Anu, kamtirxona ochaman yozib qo'yma, top 2 deb. O'shanga yig'amiz hammamiz pul. Ke faqat counter shotda o'ynaymiz sizlar uchun. Alpomish kelgan aka, orqamda CS:GO o'ynab o'tiribdi. Hozir Djokovic B'ga tushib ketdi, B clear. B'da bor yo'q 100 paga edi informatsiyaga o'ynaganlar, qarasalar kirib ketishdi. Mamutda kimdir AWP'da ko'rdim hozir. Ha, Narkoni. Narkoni qaytishi, uzatamiz. Dimitri igrok ko'rmadim, yo'q. Voy, promox. Promox at Narko. Olingan raund yerlarini ko'rmayman-de. Voy, Narkodan ikkinchi promox. Nimagadir javoni oyoq shu ham nima? Voy mana fazl oyoq otgansan. 100 pin ola otib qo'sha. Voy. Bomba yomon portladi-yu. Bombani biri bo'ldi portlashga. Yo, o'zbekcha bol so'rayman. Husniddin aka, bu yerda borim endi. Endi to'g'risini aytsam, men Toshkentda tug'ilganman. Votta-votta deganim yoqmayotgan ekan. Yoqmasa, anu idite na ulitsa, darech. Nima qil, adabiy man kitobman, man o'rus kitob o'qiganman, Pushkin asarlarini o'qiganman. Yoshligimda. Tyson nabti minus bor. Uchuk, pока что уже ничан ob olishibdi. Уже 3-chi karta bo'ladimi deyman. Voy, Narkodan bitta minus, Striker ham patron beryapti. Hozir 2-3 qolishyapti. Narkoni qaytishi. Narko boy menga va'da berdi. AWP'da o'ynamayman. Sardorovga AWP kerak emas menga degan odam faqat AWP qo'ldan tushmayapti, bor shu bola.
Eh, narko yaxshi bola, lekin hayotda bor u. Nusratga temadamiz deyman, oke. Hozir 2-2 bir qovotdi, narkoni qaytishi. Oziyam elita narsa otdi, mana 6-6-chi vagonda igrok bor u. Kim ekan shu? Ha, Farhod ekan. Farhod to'g'risini aytsam, ochish risk qilmasdan B'ga ketyapti. Bilasam nimaga bu ish qilyapti? Chunki Shovket aka o'lsang, bunisi qilaman deb qo'rqganlar. Yo'q, chunki Farhodni bilaman-da tiqilaveradi bunaq momentlarda. Hozir Narko 2-ga 1 raund olib berishi mumkin lekin. Agar bitta minus qilsa. Voy. Voy, yaxshi, lekin Farhod mana agar boya o'lganida hozir raund berishardi. Davlat tili o'zbek tili, o'zbekchani o'rgansin. Yo, Javohir aka, bu yerda o'zbek tilida emas, bu yerda ketayotgan narsa, vot-votni yapti-yapti. Endi men yaptilashim kerak. Mayli, hozir qilib ko'ramiz. Hozir birinchi raund emas, hozir knayf. Knayf. Boshlanyapti. Underground bittani o'ldiryapti hozir, qaranglar. Voy, forsta, ya, qo'yib. Bonus tayyor. Bu yerda Knife Round уже Korosla spawnla oldi. Ooo, mana sizlarga nuke kartasini ko'ramiz dedim. Menimcha hozir perikor bo'lsa kerak deb o'ylayapman. Aytqichdi. 12-3 i 4-3 bo'ldi. Nega? Bular hozir perikor qiladi menimcha. Men perikur qilib turgilar. A mana ham pokka shu perikur qilaman. A to mana bitta hozir match o'tadi mana. Menda hit qo'yotibdi kim bo'lsa ham. Хороший минут от страйкера. Mana brat bosuring. Knife spawned. Bular hozir ana qilmayapti, perikur qilmayaptimi? Ha, o'ynashyaptimi? O, perikur bo'lmas ekan. Okeylar, okeylar. Bu yerda o'yin darsi jang davom etar ekan. Qaranglar, de mana. Kimlagadir kommentirib qo'yganim yoqmaydi, to'g'ri. Kimgadir endi skuchni tuyulishi mumkin, lekin bor-u, mandagi vanga yo'q, shomuringlar, o'yinni analiz qiladigan. Hozir B'ga burqulishyapti, ko'ryapsizlar, bu yerda kim primat qildi, Aimbot. Aimbot bu yerda o'ldirish qiyin, chunki u g'alati otyapti, u shunda ma'lum. Aimbot lekin bayt bo'ldi shu joyga hammani. To'r hozir razmenlar bor, uzi B'ga yetib ketyapti, din bormi? Kanalka igrok hozir kimni tutadi emasman? Yo'q, uzi kanalka igrok tushish xato. Bo'pti. Bitta gapdi. Agar desitilna men kimgadir yoqmayotgan bo'lsa, mana mikrofonni o'chiraman, bir ko'ringlar, bir ozgina ikkita raund o'zingizlar. Yana bitta ikkita raund ko'rsam, prosta ana nima deydi, bezvuchni rejim qanaqa bo'lishini. Fire in the hole.
contests win. Endi shunchaki kulib qo'ydim deydi-yu. Yo, men bu yerda bor-u, ba'zi bir o'zimni, men bu yerda yaxshi okalarim bor. Ushalarning hisobiga kelaman, to'g'risi. Men bu yerda maqtashadi, ukam, sekin-sekin o'xshayapti, gap yo'q deyshadi, men bu yerda motivatsiya olib, men kelib stream qo'yman erinmasdan. Xo'p, mayli. Xeyterlarga ahamiyat bermaymiz. Striker hozir podyezd tepasiga chiqib olib, bitta minus qilish kerak, pa idea. Mana ko'chada igrokka. Lekin o'tib ketdi. Eldor, patron, patron. Yo yo yo, Eldor o'xshata olmadi bu safar. O'xshata olmadi. Ne, macho ya tut. Всё нормально. Oq igrokimizda Optimus Prime 71% ikkita minus qotdi. Hozir uchinchisini ham minus qilsa, uje birga bir qop ketsa kerak. Oz Optimus round oradimi? Yo yo yo, lekin harakat qildi. Ulug'bek juda harakat qildi oxirgi payt. O'yin qaytyapti, bir o'yin olmayapti ular. Yo'q, mani igroklar eshitmaydi, Faxriddin aka. Nima bilasizmi? Chunki ular vashshi boshqa xonada. Да-да. Если не нравится, идите на улицу, короче. Опта ахамят бермейміз. Икюбер, учинчи карта. Важный, важный. Карта. Мамытта он гофитчи. Талапта шашты. Андеграунд, яни уже с кита опы болшыпты мы? А йок. Кита опы. Оптимус яна дигылды минус ходты. Хозы чалек, страйкер 0 тур фраг билан. Аджаралы тұрыпты. Пастан бірінчі фрагда. Optimus balını kotaramız ham değil mi? Ne madde değil ha? Alpamaj gazını basın tez gönü. Yana striker bu da tavge sakriydi. Prasidirden kegin. Fakat terörler tez... Meduzu çiristinke yep paske çüşüp etti. Yani uşu... bitti adam. Vooo, haroş. Aziz uşu at uçkanı açı verdi. Diseyem boladı. Az 3K 5, 3K tor qolishdi. Underground 2 to'ldirish kerak, kamida round olinishi uchun. Spawn, spawn уже A'ga qochyapti. Bu yerda уже A standart pachka stavitsa. Rahmat, okay. Doniyor aka, webga kamera qo'ysam, anu ora-orada perikurda sigaret chakkanini bilib qoladi, okay. Amitda ham tepada, yo bu yerda save qilish kerak. Ayın bu, zaten riskavaj, bratan. Bu da ağzı çok etkiyem. Bir kadar risk kodları, ekonomik sınışı mümkün değil. Yo, Nusret Eke, Yusuf Eke'ye tur 5 bal balan, okey. İki normalli. Hozir chali 3-2 nimagada terrorlar dver xe go qilishmayapti. Bitta eco roundda ko'rdinglar Digil bilan go qilishdi. Atak new kartasida dver optimalni variant to'g'risini aytsam, agarda terrorlar tez o'ynamasa, medlinli o'yinda kontrlar primusga ega. Djokovic yaxshi pozitsiyada turibdi. Yo'lda timing qiladigan pozitsiya. Striker qarshida. Buzo oldin tushib ketmasa bo'ldi. Da, Mirjalolga kelishdaman. Okay, nima savolingiz bor? Mana o'yinni ko'ring, 3-chi. Birinchi o'yinda 3-chi kartasi. Hozirchalik bitta minus, ya'ni narkoni o'ldirib qo'yishdi. Hozir Aimbot yana bitta minus qiladimi? Yo'q, timingni qizadimi? Yo, Aimbot hozir yo'q, Razmenni kim o'ldirish kerak, payti? Yo, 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 Aimbot 2 ta minus qoldi. Cho'ta Eldor qo'li kelmayapti. Pakashto Eldorda 05, lekin Inferno kartasini Eldor yutib berdi, bilasizlar o'zingizlar. Hozir o'yin ochilib ketadi, ishonaman bu narsaga. Aimbotdan 3-chi minus demoqchi edim, lekin bu yerda Mike Tyson, ya'ni Cool Steezy. Onqari. Va underground 2-chi minus bilan 4-chi raundda qo'lga kiritishdi. Anvar aka, 400-tagacha chiqishimiz uchun aka yarim mashta o'tirgan onlayn okalarimiz like bosish kerak. Shunga o'shanga qarab, ana YouTube ga like bossa, to'pga chiqaveradi. Oldindan u kirishadi-yu. Masalan, Dota bir stream turgan bo'lsa, yonidan kiyiz chiqib kelishadi, Dotadan zerik kelsa, razib yaq keladi. Hozirchalik ekonomik skin 0.
Striker bitti poçunda açılsa yok ulanıp gidiyordu oyunu. Şu an ama Striker bitti minus kılayım bırak. Bana Striker'dan poçum var bir oyunu ulanıp geçiştirir kitabı da. Et olman ulanıp gidiyordu. Ulanıp gidiyordu bu kontrol var o. 15 yıldan beri oynayıp olsam bilemem bunlar sana. Oldu bir oyunu eldor polini minus kıladı. Şimdi bu round yapmayayım mı oza. Pakash to turu 2 oyun ravni bo'ldi. Bu karta menimcha 800 ga perexod bilan yakunlasa kerak. Ballarni kim qo'yadi? Ballarni administratsiya qo'yadi. Ya'ni Asad aka bilan Asad aka. Optimus ta minus bo'ldi. Optimus 2 ga 1 qo'yadi. Optimus ham lekin 2 ga 1 raundlarni quroli saman bo'ladi, lekin bu yerda spawn 1% ekan. Optimus agar kalash olsa variant, prem variant. Qanday qilib kirsa bo'ladi brat? Unaqa savollarga keyin javob beramiz. Xafa bo'lmay turasiz. Hozir 1% o'ldirib yubordi, shunga ham patron tushdi. Hozir. Voy, Ulug'bek, Ulug'bek, Ulug'bek. Voy, lekin sal shoshildi desam, lekin vaqt kam qolgan ekan, vaqtga endi qaradim. Hozirchalik, voy, shu ketga grip botdilar, alpa MK tashab beryaptilar. Çünkü oyunun yutkilari kevattı. Bir xil bilasizlar yo, jatnost ko'p illyuziya degan gap bor. Striker yana prastrel va toqqa tsam, prastrelsiz toqqa chiqib oldi. Mash chiqishi hech o'xsha tomayman. Strikerdan oldi ketimiz bo'ladi. Bu qizil bu qochib ketyapti. Shu yerda kim spawn bo'lsa kerak. Spawn 7% qochib ketdi. Uje 100 pagadan bitta minus bor. Eldor uje aytdim-ku, bitta minus uje o'yin ochilib ketadi shu balanda, değil mi? Kes hiç basız. Ben ozu pro man, prosto balım beşti. Ha okey, ben oyna gəm. Ben mercallı ki, ben oylanı koruyayım. Üçü gidiyem oyna gəm, aldım üçü gidi. Olmaz o kemendesi de. 2-3 kalış vattı. 2-3, 13% ve 7% yana sevdi geçişedi. Çünkü İsrail köçeden kalkı yiyip kaçıp etti, bildiğiyle. Pakash to safe 5-3 5-3 dalshi nima bo'ladi? Men o'ylaymanki, agar 807 bo'lsa, 1-raund bilan 4-raund olgan komanda primusga ega bo'ladi. Men o'ylamayman, bu narsa bor narsa. 94 zaydi. Bosh boyga savolingizga hozir javob beraman. Okay, ikkita komanda o'ynayapti. Bu hozir 7 ballik chempionat bo'lmayapti. Bu show match bo'yapti. 7 ballik chempionat boshqa kamtaxon bo'yapti. Bu o'yinni tugatsang, bu yoqqa borib, sal slabiro o'yin bo'lsa ham, u yoni ham stream qilishi mumkin. Endi bu Nasriniga bog'liq. Assalomu alaykum. Qandaysiz, hoji aka? Kimsiz? Optimus Prime skalada. Hozir kontrlarda yarim jigov, yarim kalash. Kimdadir jigov ko'rdim u. Spawn, bo'lmasa ekan, FAMAS ekan. Ya'ni fransuzki FAMAS. Chunki Fransani ani qurolli kuchlarning narujasida o'zi. Bilmaydiganlarga aytib qo'yaman. 7% qoldi. Yomon o'tdilar lekin bor-ku. Narko qaysinikda o'ynayapti? Narkoni qaytish deb yozib qo'yganman. Mana jumpernikida Narko o'ynayapti. Narkoni qaytishi, qaranglar. Narko ishini ochib qochish bo'yicha usta. Spawnlarni tekshiradimi? Ha, ko'rdi. Voy, ko'rdi. Narko. Narko qizil qilib qo'ydi u igrok. Bu yerda hozir undergrounddan minus bor. Uje az simple chiqib 2 minus qoldi. Striker nima qiladi? Yo, bu raundni ham olishyapti. 2-ga 2 emas, 2-ga 3 qolishdi. Shovket aka. Shovket aka. 100% da hozir Shovket aka raund olishlari mumkin. Nuke kartasida Shovket degan hamma narsa kutsa bo'ladi. Spawn ham 3 aka. 3 to ist. Живойларни сказал. Voy, olingan raund berildi. Mana prosto olingan raund berildi. Mashaqa xatolani deb o'yin yutqiziladi. Zokir Isfandiyor aka, gaplarimga nima deb Sardor aka Shovkat zo'r boshqarar ekan komandani. Oke, bu narsani hamma biladi-yu. Endi men hamma narsani
nima deydi, hammaga javob bersam o'yin qolib ketadi, okay? Nimaga pauza payti shu savollarni bermaysizlar, pauza paytda anu kim kuchli, Sobirovmi, Qaltirmi? Mitti bilan Sobirov qachon o'ynaydi? Naqa savol berasiz, masalan savollarni bersiz, bemalol ko'raman. Pokka shu shokerdagidan minus bor. Qorosli Mike Tyson bor yo'q 2 marta o'lgan, 16 ta frag. Zo'r o'ynadi. Endi 10 barq qo'yibdi. 10 barq qo'yganmi? 10 barq hisoblangan. Yo'q. Shunchalar 32 ga 32 bor. 8 barq o'zim bildirib, o'zim olmadim. Endi shokerdagi churish xato edi o'zi. Boshqa xato qilmadi-ku. Ha, bir marta va oxirgi marta. Spawn hozir sakrab. Oldur yaptılar. Kanda hala gence. Optimus Prime. Vay bitti. Vay Optimus Prime 2'de oldur vardı. Oca 2 hop geçiş vardı. Bir adı hem hazır. Cinde hata vardı. Narko hem temiz kıldı. Hazır Optimus Prime yine 2'ye bir hop attı. Avupa. Ağzımken bitti okuyar mıydı? Vay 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 vay. 50 faiz. Hazır Optimus alışını hal yürüdüm Ramon'da. Vay vay vay. Oyunu oku attı. Bili attı. Bo'ldi. Eng zo'r variant bor bomba qo'yib kanalga kirib ketishsam chap taraf ketdi. Voy. Kim o'sha? Farqo, bu ikkita kanal ekan. Hozir prastrel otyapti. Voy, Optimus hozir birga bir. 25% ga 11%. Voy! Ulug' sal qoldiramot olishiga lekin bor-u. Hozir Mamatda yangi yechishlarni ko'rsatyapti. Proyer HP 25 bratan. 26 mi shootda ham shoot ketgan aldayotdilar bor-u. Alpomish nega o'ynamadi? Endi Alpomish olmagandan keyin o'ynamaydi, okay. Stop qilasizmi? Tashkillashtiringlar, brat. Istami, okay. O'zingcha chaqib o'tirsam bolalar meni haydab yuboradi bu yerdan. String qilmay, okay, boshqa kelmayman boshlaydi. O'z mikrofonni 1 minutga o'chirsam o'sha gap eshitib oldim. Voy strikerdan patron. Hozir 4 ga 4 qolishyapti. Hozir Aziz bunkerdan voy Farhoddan 2 minus. Bu yerda hozir Farhoddan 3 minus bo'lish kerak kitobi bo'yicha. Yo'q, spawn bu fragni bergani yo'q. Hozirchalik oxirgi rukimiz kim? Yana Optimus Prime qovati, kalashi bor ekan. Tabba bosamiz. Kim qana qo'ynayapti? Striker pokka new kartasida perexodga o'ynamayapti uncha. Optimus maksimal darajada harakat qilyapti. Aka bu 100 dollarlik o'yinmi? Bilmadim. 200 Benjamin Franklin'dan o'ynashyapti. Pokka shu Ulug'bek 3 ga 1 qovatda 14%. Olib chiqib berganda lekin o'yin sal o'zgarib ketardi tempi. Chunki hozir qarang, ularda ekonomika bo'lardi, shu 505 bo'lardi. Mana shunaqa raundlar vazni. Lekin kanal chiqib tushyapti. Yo, chiqyapti, lekin otib olish kerak-da. Endi mayli, hammani o'ylash har xilda, aka, shuni hisobiga bu Counter Strike 1.6. 3 ga 1 mazo, 2 ta tengi. Ha, 3 ga 1. Yo, save qilsa kerak. Pokka shu save 395 ta odam hozir prima efirda. 400 taga chiqsa hozir xursand bo'lardi odam. Nalar bo'ldim ish qilib. Aqlishyapti okalar, unga bunga erishyapti, shunisiga ham shukur. Narkoni balni tushirish kerak, seriyozman, Zokir. Olamayapti o'zi, bir bit qilib qo'yish kerak o'zi. Atak, inakda mana shunaqa joyda o'zim o'tirib o'ynaganga ketadi, hozir. Bir Abdumalik bo'lib bo'lsa mana shu mashkida komanda kimdir olsin itti yotaman man. Uzo sen o'yin ko'ruvi bor-u, uzo bilmayman ne qatti nima o'tganini. Opit bor-u, streamdan boshlayapti shotasi. Hali qaytaman qaray. Hozir Aziz Junkerdan bitta minus qildi, hozir ikkinchi minus beradi Aziz Spawn o'ldiradimi yo'qmi? Lekin Djokovic kuchliroq pozitsiyada. Hozir Djokovicdan ikkinchi minus. Shu tepa bilan otishni yomon ko'raman-da. Djokovicdan 3 ta minus. Yana Optimus Prime qovatda 4 ga 1. Yana bitta o'q bermidi? Yo'q, bu pat Meduza dak-dak qilib tashlayapti. Qoyil. Kibarli igrok dak qilish.
Vay bitti de 417 de opketimiz ama. Vay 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 az 500 de çıkamız ha. Okeyle like kayayım ile. Komentte bangla değil. Fakat anu. Madide. Team ayıcı kege talukli bu manyan sorulan vermeyle. İltimos. Hazır Optimus Prime uzu cahılı çıkı birinci katordu yürü otu. Vay Striker Optimus oldu orada. Bu da şokatı giden 2'de minus. Vay. Çok ciddi ot ettiler. Yüz spam bile. Ne maşı kartları ciddi. Kare tapu bas kostum. Şunyem çeristin kuldarla şok ettik. 19 da frag. Fakat şu. Hazır eğer 5 alış mesela cüda kıyın geledi. Lokatya. Lokatya katıdır. Lokatya bir anuş. Labze edin şartı. Bu doğru mu? Labze edin. Round boshida fraglarni ko'rsatib turing, xo'p bo'ladi. Amatsiz shoker. Hozir shokerga prostreldan 30% bo'lib qochirib yuboribdi. B da igrok yana kim bor? B da. Va, mana spam. Ancha-ancha AWP da aqlli o'ynaydigan bo'lib qopti. Isroil qoyil. Bu yerda aimbot minus qochmoqda. Shokerga 30% ham minus qotdilar. Shokerga qandilar. Mana qaranglar. Vay, 11-3. Juda sust o'yin bo'ldi. Background hal qilyapti bor. 2-chi kartdan 2-chi o'yin polni infiber bor, faster. Xo'p, hammaga kirganlarga assalomu alaykum. Hozir birinchi o'yinni 3-chi kartasi bo'ldi. Perexod bo'lmagan. Yana bitta raunddan keyin perexod bo'ladi. Inferno kartasida strikerlar yutdi. Train kartasida esa shoket ekanlar va 3-chi kartani ko'rasizlar. Pokar shu 11-3. Spawn'dan bitti minus bor. Spawn o'ldi chunki bitta promoqdan keyin AWP'ni ikkinchi otish qiyin. Strikerdan ham bitti minus bo'ldi. Mana 11 to'r bo'ladigan joyi lekin. Va 11 to'r bo'lar ekan. Meduza 2 to'lar o'rotdi bu raundda. Hozir agar Meduza yana 2 to'ldi. Meduza faqat yiqilib yuribdilar. Ibrohim aka nima qilganingiz bu aka? Hayajonlanmang. Уже B'ga kirib ketishdi. 2-2 mi? 2-2 qolishibdi. Hozir flashi biri Meduzadan. Voy aimbot striker o'ldirib yubordi va 2 ga 1 yuspaga qoldi. Bo'ldi, raundni berishdi. Olingan raundni berishdi. Va raund, va raund. Voy! Olingan raund yana berdi. Endi qanaqa o'yin kirdi deydi odam. O'ynadi, o'ynadi, kutmadi. Endi juda vashshe 11 tur bo'ladigan joyda hozir 12-3 mi yana? Hozircha menimcha bola sari maralda. Trendan keyin chota bola. Bo'lmayaptimi yo'q. Chiqish olmayaptim, bilmayapman. To'g'ri, Ulug'bek harakat. Ha, ikkinchi raund bezak bo'ldi-ku. Aha. Aktor bo'ldi-ku. O'ldi-ku. Ha, aynan shu bo'ladi shu raund. Aha. Shuni maral ichdi. Endi shu maral ko'p narsa hal qiladi shu o'yinda boru. Be. Birinchi raund boshlandi. Shoketikaga digil tashlab berishgan. Hozir ad. Omon qaranglar igrokka. Oho, Azizdan bitta minus bor. Da, Aziz yaxshi o'ynadi mana shu raund. Digil oldimi, deyman. Assalomu alaykum. Tekha bu birinchi o'yin 3-chi kartasi 12-3 perxod bo'lgan. Vo 444 ta odam qoil darkzonda bo'tgan. Da, okey. Arintir Labzi. Labzini qatadi osmi? Sazan kafemi, restoranmi bor? Bu yerda hozir terrorlar B'ga kirishmoqchi. B'da esa Yusuf aka shu yerdalar. Yusuf aka bitta o'ldirib ketadigan joy lekin. B'ga kimdir help kerak yana bor-ku. Yo'q hech kim. Bor mana shu patit bitta igrok. Ha, bor ekan, lekin hozir kirib ketsa bo'ladi. Ayin bo'ldi. Yusuf aka bitta minus qotdilar, lekin qochmayaptilar. Voy, bittani ochib ketdilar lekin bor-ku. Voy, Underground o'zini kinoldiribdi. Va 2-2 qolib ketishyapti, 2-2. Spamni qo'yib yuborishadim. Voy, 2% qoldi shiqati nazar minus beryapti va der. 1-1. 1-1. Simple bilan Farhod. Simple bilan Farhod qovatdi. Farhod 29%, 29%, 29%. 2 to'qqa 2 to'q. Ha, yomonlar bordi lekin Aziz simple.
Yaxshi, yaxshi. Endi mana birni olishdi, atak endi mana shu joyda comeback qilsa lekin boru maza qilarmidim. Monster kill eng zo'ri Fergana. Shu Farg'onali akamizga salom deb qo'y. Monster, aka monster prem. Bizdan ko'pi ko'proq reklama qurilyapti. To'g'ri. Hozir prostreldan hozir zaxod bo'yapti. Plenty kim? Narko oppo. Narko oppo lekin chiqishmadi. Narkodan bitta minus bo'yapti. Bu yerda hozir eko raund olish olmadi. Oxirgi igrokimiz o'zini yo'qotdi. Bilol ketdi 10 ballik o'yinchi. Nima kesigi o'rman? Arqo'yin otgan. Kesa 2. Ayo bu bosh qo'yim. Ajoyib o'yin bu. G'alati. G'alati va ajoyib. Qani? O, angliski behind you. 1. Second round. 4 counter, короче. 3 bilan 6 round bo'lsa, ko'p narsa o'zgaradi. 3 bilan 6 olish kerakmi yoki 3 bilan 5? Ha, to'g'ri, 3 bilan 6. 5-0 bo'ladi, to'g'rimi yo'q? Bugun Dark Zone'da Sobirov keladim yo'mi, xabaringiz yo'mi? Voy, yo'q, kelmaydi aka, kelmaydi. O'yinga qaytinglar, hozir kimdir Clash ko'rdim. To'g'ri, chiqimizdan yo'q, qo'yilay. Bota esa уже Azizdan bittimiz bor, Optimusdan ham bittimiz bor, Striker. Endi counterda, lekin Striker o'ynaydi. Shoniga o'ynaydi. Divatkadan chiqib o'ldiraveradi hamma. Meduzamiz kill yozardilar. Sen o'rtoqman, sen yozma. Nima bo'lsin? Bir birimizni o'tkin. Yo'q, o'rtoq, mendan kichkina. U 3 yosh kichkina. Ya, postes hurmat qilsiz deyman. Yo'q, qo'yaman. O'zidan kichkina Ulug'bek ham sizga. Sen meni bilmaysan, shunga aytaman. Yo, ancha emasmi? Nu, sansramaymiz-da, o'sha distansiya bo'lganini hisobiga hurmat bor. Sanmanga bormaymiz o'yin paytida ham. Qo'ymish, nima bo'yapti bu yerda? Comeback. Bo'ldi. Qarab turing, seni ko'ramiz, boshqa qo'ymayman. Albatta, yaxshi. Ketadi-da. Azmi Mo'minov, Azizga keling aka. Hozir da o'zi bir. Chem tutqizib o'ldingizmi, men Azizga? Bitta minus bor Azizdan. Hozir 4ga 4 qolishyapti. Mabdu Ulug'bek uja aylanib ketdi, molodets. Lekin bitta o'ldiradimi yo'qmi? Otish kerak emas, to'g'ri. To'g'ri qo'yapti. Ya, to'g'ri hozir. Timingda shunaqa bo'lmasa bo'ldi Ulug'bek. Ratatouille'ni yoqdi Ulug'bek hozir. Ya, o'tani. Yo'da tur bo'lganda 12-3. Hozir bular yutyapti, no comeback bo'lish qiyinmi deyman. Comeback bo'lsa lekin qiziq o'yin bo'lardi, o'rtamli bo'larmi? To'g'ri, aka, hozir kommentiga hamma savollarga javob beraman deb o'yinni bundoq qarashi tugab bo'lgan bo'ladi. Hozir 455 ta odam. Prosta qalaysan deb yozinglar, men yaxshiman deguningcha o'yin tugab bo'ladi. Qani edi mana shu o'rnimda bir marta prosta 10 minut o'tirib ko'rsangiz-da, bir sal tushunsangiz. Aytadi-yu na ruskom, всем только не угодишь. Hammaga ham nima deydi? E'tibor beramiz bir xil deb. Yaxshi bo'lsin. King round de, to'g'rimi? Bu round baribir ekonomik stimulov, hozir hamma radioga tiqilib olgan. 5-6. Hozir Yusuf aka, hozir 4 ta minus qilarlar. Davay Yusuf aka. Yusuf aka 4 ta minus. Yusuf akadan 4 ta minus bo'ladimi? Yo'q, narkodan hozir 2 ta minus, narkodan 3 ta minus, narkoni qaytishi, narkodan hozir 4 ta minus bo'lishi mumkin edi. Okay, tamam, so'kmaylik. Hozir hamda 947 ta odam oldingizdagilarni yo'qotding deyshadi. Hozir 2-ga 1 qovatdilar Shovket aka. Round. Ha, round olishar mumkin. Agar radiodagi odam, ya'ni Aziz bir qilsa. Yilingizni ayting, men yoshman, aka, 97-yilman, 27-ga qarab ketyapman va mana bir oxirgi raund emas, 5-chi raund, 6-chi raund, важный раунд. Agar mash raund to'lsa, ishoninglar comeback bo'lishi mumkin. 100 tale. Comeback is real. Djokovic hozir dvier ochadi. Flash otadi, lekin chiqmasa kerak deb o'ylayapman.
Google adismi? Asu kardeş, ama ne ki? Ayo, diğer açılmadı, bir yugur şu attı. Hazır, o karışken yok. Farfaz, Farfaz. Farfaz. O, Yusufbek'e Farfaz doldur var attı. O, Yusufbek'e 2'de minus. Aa, Optimus Prime. Bana, başta round'ı var, hemçe 2'ye 5. Opçıkışı olmasa geri. Aimbot bilan Shovketga. Shovketga hech ni 22% xavotirlar bor. Qachon qarasan 22. Ular orqasidan yugurgan. Farhodlar orqasidan yugurgan. 20. Ustalik dedi zo. Orqasidan yugurib uchun o'qiyman. Chunki bo'lgan ya, mana Farhod. Ha, striker hozir prostrelni o'ldirib yuboribdi. Ko'chada yaxshi o'ynaydi endi, ha? Ko'chada yaxshi o'ynaydi, desitlar. Divatkalardan chiqib yomon prostrelar beraman. Yomon o'ynaydi. Aimbot, bir tok, one tap. Can you help you? Can I help you? Can we help? Uzo maralga tushdi. Uzo maralga tushdi. Lekin mana zak bo'ldi. Mana shu 7008 yil bu odamning asabini buzagan aniqladi. Satumanga tushib qoladi bolalar, ana hozir yutqiz qo'ysanmi bo'lar. Ish ezo. Qasi bir chichki ham cho'chib qoladi shuni. Gap. Kimni? Orası bozulmaz. Hani şeyler oluyor. Bilmiyorum. Az 2 dolar kete attı. Lekken kede uçup yetti bir tekrar okumuz. Yani az az uz uçup yetti bile. Bu da ise Optimus Koçan'ın şov attı. Koçan'ın jilesini şov attı. Yusuf Pekan'ın pozisyası. O hiç uzgar mıydı? M8 bıktı da Yusuf Pekan. Haa şimdi M5 eskirdi de. Şu BMW'nin fanatları de. Bu da hazır radyoda kim? Radyoda. Şok ettik ki böyle bir eserle bir nasıl bir oldu. Rahmat Tinçman, okey, o yüz kanda olsuz. Tablonu basın, okey, şut görüylü. Ağır, maç rahmatı basın ha. Kup bası, tabi kup bası olsaydı de, basmasa basıyla değildi. Tümeyim aslında. Mesela de, böyle bana hazır çarlı 7-0 bu attı uca. Bana strike niye anlattı? Yo, krasnıyleyken, 1% kaptı. Mana paka 1% save qiladilar. Mana tabni bosolman. Ko'rib olinglar kim nechta o'ldirdi. Aziz Simple 11 ta o'ldirgan, 1 marta o'lgan. Optimus 8 ta o'ldirgan, 1 marta o'lgan. Yog'ini aytib o'tirgan, o'zingizlar ko'rib olasizlar. Meduza -1 fragda yuribdi. E spawn ham 1 frag. Abu, bashining bizga bor. Doniyor Tuji, fast cap ni o'ynamayapsiz? Endi Doniyor aka, men uylanaman deb ertalab ish kechpat stream xulosmi deng oka, fast cap yoqda tursin. U men fast cap o'ynab yurganimda oka uchinchasi o'ynamasdi. Uja Meduzani nik o'zgardi. 1-2-1-2-1-1 bir balo nik qo'yoldi. Minus 1 deyapman oka. O'ynagan qizlar Meduzani oltinchi yildi. Endi unaqa bo'lish kerak emas. 0 fragda bo'lsa ham Meduza men so'yilsam ham faster nikda so'yilaman. Пока что мана машинам важный раунд. Машина олса уже болды. Точно моралга түшәди, бары. Ай, кутча алды нигә? Уже котта, битта алмаганны хисабыга котта. Ләкин битта ал уланып кетсәче. Хәзер ул хәзер уланып китәр. Хәзер кочаны Улугбейне ушап алышты, белады. Воу, Улугбей һом атып барар икән, җинне. Воу, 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 Улугбейне иштахасы ачылып кетти, кочада игрок көтсен ди. Кочада нич фойс, мен сезгә әйтәмен. Ko'chadan o'zi razmin qo'rishibdi. Uzr. Anaqa. Narko o'ldiryapti. Malades, Narko. Narkoni qaytishi. Eshitdi. Va 8-0. Nechta? 4-taga 3-ta. O'zi ketib olishdi. 4-taga 3-ta. Okey, Sobirdan bergan deb X qaltir strelbas ikkon oldingiz trimda bo'lsa qaltir bilan o'ynasa bo'lmaydimi? Okey, unaqa savol bilmadim. Okey, oldin Bobur bir kontr o'ynay qaytdi. Endan ko'ra Bobur o'yini. Unaqa DRG bego bo'ldi. 100%. 100%. Voy! Javob. Strikerdan 3 minus. Va striker 3 minus qildi. Важный раундда. Hozir shutla tenglashadi. Jokovic jahli chiqdi. Kim sakrab yuribdi? Hozir Jok. Narko ekan. Narko paprigunchik bekordan bekorga jumperniki deb o'ynamayapti Narko. 9-0. Hozir
Bol yomom aramga tushib qoladi bor. Uni tush bo'lsa. Shot, obshi shot deyman 12 12 bolalar. 12 3 bo'lgan, comeback bo'yapti. Mana shu raund. Ko'p narsa qilaman mana shu raund. Yo, ularda oz biri. Chi chiqishmadi, bo'ldi yo'g'i. Qoldi. Qoldi, bo'ldi. Tuman, tuman. Mike yaxshi shou ketgan minus bor, bekor tiqilishdi. Bor, mana shu raund bekor. Yaxshi ushlashyapti, yaxshi ushlashyapti. Nima qiladi bor? Ketadi, ha. 4 3. O'sha 4 3. Oh, ayin bo'ldi, tushib oldi. Hozir 2 ga 4. Narko 3 ekan, lekin 25%. Narkoni pozitsiyasini qaranglar. Voy, tekshirib qoldi Shovket aka, buni ajoyib tekshiradilar. Va oxirgi o'yinchimiz Yusuf aka qolyapti. Yo'q, 2 ta 2 ta qolyapti. Endi intrigali o'yin boshlandi. To'g'risini aytsam, mana shunaqa o'yinlarni yaxshi ko'raman. Har bitta xato hal qiladi. Hozirgi o'yinda bekor burqilishdi radio bilan anaqadan. Undan ko'ra turish kerak, dimot, kimot, voqe yaxshi turishdi. Zo'r qo'yadi-da. Apa oldi mana chuliq. Ha, uni hozir apa. Berxe IP o'ynashadimi deyman. Oy, Optimus Prime'dan bitta minus bor. Djokovic yana bir ikki yotdi. Fulovi strikerdan minus bor. Striker ikkita minus qotdi. Nima? Nima? Qancha chiqdi? 12 o'sha o'yin to'g'risini aytsam. Asar bu qorani boshlay, keyin yo'g'i qiyillashib ketadi. Qiyillashib ketadi. Hozircha oxirgi ko'rsangiz, Meduza bilan spawn qolgan ekan. Hozir spawn raund olib bersagina o'yin bir narsa qilsa bo'ladi. 19 soat edi. Unikimi? Nechiga necha bo'ladi? Kim yutadi? Vangali qoring. Vangali qoringmi? Vangali prosta comeback bo'ladi, bo'ldi bu o'yin. Agar o'rtaym bo'lsa masalaga yetishi mumkin, bir narsa bo'lishi mumkin. Bu yerda hozir comeback hidi kelyapti. Chunki kurash yushib olishgan. Ya comeback bo'lmaydi. Yo comeback bo'ladi bo'yapti-yu. Ha, yutadi. Shuni aytmoqchiman. Vangali qoringmi? Mana shu raund hozir spawn raund olib bermasa o'zi. Yo 3-2. 2-2 kelyapti endi. Hozir. Vay, mana Ulug'bekning xatosi. Yaxshi turdi ya. 2-2 qotdimi? Striker hozir raund olib beradimi? Bomba tushirdi. 1-ga 1mi? Yo 2-ga 1 ekan. Striker oladi menimcha. Striker oladi. Lekin bu manot aga chiqib yotdi, bu yerda esa az simple. Voy, bo'ldi, ko'rdi. Jinni qiyotdi. Bombli sakragan 20% kamida. Va striker kelib 10-chi raund olib beryapti. 2 taga 2 ta qiyotdi, akalar, nima deb o'ylaysizlar? Vanga kursdoshimisiz. Vanga bilan oldingi hayotimda billa vangachilik qilganmiz. 41-chi yillarda. Shunda ham aytdim, urush kim uchun? Ha, shamot. Nima bezak? Ha, bezak mana, okay. Digil-digil. Voy, yo'q, Jakborga Farhod bitta minus qildi, lekin Aziz azdan ikkita minus 3 kuch qolishyapti. Ulug'bek, Ulug'bek, uji 2-2 Ulug'bek. Mana shu Ulug'bek o'ldirsagina bir narsa bo'lishi mumkin. Voy, Ulug'bek 2-2 qolishyapti. Va Ulug'bek angarda qolib ketdi, bomba qo'yilyapti. Hozir spawn ekan. Yo, bu raundni berishyapti bor. Voy, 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 voy. Spawn bo'tdi, qo'yib yormaydi bu. Bo'ldi, alpa. Voy, spawn hozir bu raund top chiqib yuradi, to'g'risini aytsam. Kim uchishini to'g'risini aytsa, vangachiligim ham o'tmayapti. Oz o'rtan, o'rtan ko'ramizmi deyman. Ikkitaga bitta qovotdi. Nima deb o'ylaysizlar? Kim yutadi? O'sha 500 odam bo'pti. Like, podpiska, kommentariya. Donat, yo, donat chaqirmas deyman, lekin donat qilsa xursand bo'laman. Ha, xo'p, nima bo'pti? Ha, bo'ldi. Mana master raundni berishadi deyilyapti hojiga tarafdan, ha? Hozir Optimus Prime ko'chadami yana? Yo, hozir bor. Ulug'bek o'zi aktivda yaxshi o'ynaydi. Ko'chani shu ana kim Isroilmi? Kim o'ynadi ko'cha? Farhod bilan kimdir? Farhod. 6 foiz. Kontr yutadi. Voy, bo'tta ketdi. Hozir Ago bo'tta, hozir flash otildi.
Hazır. Voy az bit öldüramadı. Voy narkoda 3'te minus. Voy koy 26%'de 6% 3'te minus kıldı. Hazır 3-2 kalışıvattı. Luke Tigrok bildi striker varlığını 2-2 hop geçiyordu. Spawn. Spawn. Farhat. Bitti koça. Bitti hazır uje. Hatta bu vardı. Oyun katta bol yaptı. Oyun ise labzak tarafta. Hazır 2-2. 2-2. Optimus bilan striker qovatdi. Aga bomba qo'yildi. Bomblis qoldi 1-1 Eldon Striker oladimi? Va Eldon Striker 11-chi raundda ovatdi. Krasavchik Eldor. Xatosi bo'ladi, chiqmasin xatosi. Qaysi chiqmasa? Tez chiqmasa deyapsiz, to'g'rimi? Tez chiqqan hisob. Shansan, asiblar zo'r chiqib kelmasa yo'g'iga beradi. Yo, hozir ham 2-2 olishi kerak ekan. Hozir joy tushdi, ular ketdi joyi bor. Da, Nusrat aka bekordan bekor narkoni comeback deb yozib qo'ymadim YouTube'ga. Narkon o'yinini ko'raylik. Mash round narkon o'yinini ko'raylik shu sizlar. Bo'ldi, chiqmadi. Yarım bezak. O spawn'dan bitti minus bor. Yani ulitsani o'ldirib yubordi çünkü ulitsada Optimus Prime anga tarafta da o'lgan 100 tali. Ko'chan knet qoldi. Da. Endi bu bize ko'ryapmiz. Narko ko'rmayapti. Hozir otib qo'ysa. Mana shu yerda sarob o'tkiga 3 ta xey qor. Shu narsa peshingizda. Kamida Farhod bo'lsa kerak. Voy, shoket ekan. Narkon o'yinini ko'raylik shu raund. Важный раунд, да? Важный раунд. Tez o'ldi. Bittaga bitta qovatdi. Bittaga bitta qovatdi, bor-ku. Ko'chada igrok kutishyapti hozir, bor-ku. Hozir bittada hamma kirmoqchi. Ko'chada igrok o'ldi. Bu yerda nima? B'ga tushib ketishyaptimi deyman? Bunkerda bitta igrok bor, teshikda igrok bor. Narko yaxshi minus qildi. Voy, voy. Bomba, voy. Yaxshi, молодец. Ishini yaxshi yopdi, lekin. Assalomu alaykum, Jovik, nima gap? Tinchmi? Fastkapdagilar tirikmi? Hozir podyezdi qaraylar, sezyapti dedi. Hozir narko o'lib qolsa raund ketadi, lekin strikerda minus bor va strikerda ikkita minus. Striker 19% va raund nichiya. Nichiya. Hayrat, bitta raund qovatdi. O'rtaymi ko'ramizmi yo'qmi? Nima deb o'ylaysizlar? Kalash tashlashyapti. Voy. O'rtaym bo'ladimi yo yutishadimi? O'zimga qiziqyapti. Bu yerda 544 ta odamga ham qiziq nima bo'lishi. Hozir важный раундlarni важнисi bo'ladi. O'g'ir bo'ladimi yoki yutishadimi? Voy, digil ekan, yarimchara digil. Kalash bor. Bitta kalash, uchta digil. Bu haftada bekordan ko'rgan narkoni qaytishni yozdim. Kalash ekan. Zo'r aka, kalash kimdi? Biz o'ma. O'g'ir ko'rsa zo'r bo'lardi, yutsa narkolar. Qana varchi hali hech kim o'lgani yo'q, ko'rasizlar, hech kim. Tindirmay o'ldirishyapti-da. Ko'chadami? O'sha bilib olishgan-da. O'yinchi o'zgarib, anu. G'alati o'yin. Hech kim yo'q, a chiqmoqchi bo'ldi. Hozir a chiqmoqchi, bunker chiqmoqchi. B o'ynaydi, qolgan a chiqmoqchi. Bo'ldi, hozir bu o'yin ham, bu raund ham narkonini ko'ramiz. Like bosib yuboringlar, poddershka qilinglar, akalar. Hozir dvet chiqib ketishyaptimi? Yo'q, hali chiqishmabdi, shum qilishdi. Donatni tindirmanglar. Odam ko'proq kiradi. Konechno, Shodiyor aka like bossin hatto bir. Hozir bunkerga raskit bo'yapti. Yo'q, xey ekan. Adashimman. Narkon o'zi bitta o'zadi, menimcha. Ayo, divatkada az bor ekan. O'sha rampa egallab bo'lingan. Narko, biz yetdik, birata. Voy, divatga o'tib ketyapti. Yo'q, minus bor, divatga igrok chiqib ketgan. Shu ketikidan ikkita minus. Razmin bor, Narko. 2-2 qolishyapti. Vay, 2-2 bir oxirgi yurkimiz Yusuf aka. Vay, jinni raund bo'ldi. Voy, bilet. O'rtaymi? Voy, bilet. O'rtaym, ребята, overtime. Будем уже, я не знаю, кто выиграет. To'g'risini aytsam, bilmay qoldim kim uchun. Bilet olmabdi. O'lmagan, lekin olmabdi hech kim. Yo, B da bor, Yusuf aka turish kerak edi o'sha pozitsiyada, bor. Birinchi marta ketib qoldilar. O'rtaymi birinchi raundi boshlandi. Men aytgandek intrigishi o'yin, prem reallik. Endi bilmayman kim uchun, xafa bo'lmaysizlar. Endi bilmayman.
Bo'ldi, akuratli. Hamma akuratli smotrim zarram o'tgan. Okay. Shunisi bilan qizil bu Counter Strike. Abdumalik, assalomu alaykum. Qandaysiz? Adashingiz yo'la, adashingiz chemtila. Anu, Gabella, Frutella, Mantella deydigan o'kan yo'la bugun. To'y ustozim. Optimusdan bitta minus bor. Yo'q, narko o'ldirishi mumkin edi. Bo'ldi, tog'i haydab borishdi. Bu yerda hozir spawn, sekin chiqmoqchi bunker ko'rasizlar. Menimcha bunker hech kim ushlamayaptimi deyman. Voy, narko sakrab turib o'ldirib olar ekan. Ha, bunker ushlayotgan ekan, bo'lsa zakrit ushlayotgan ekan, bilmay qolmam. Hozir oxirgi rokimiz kim? Djokovic Farhod 1% bitta o'ldiradi va o'ladi. O'rtaymi birinchi raundini narkola qo'lga kiritishyapti. Hozir menimcha 2-1 perexod bo'ladi. Ha, o'ta o'rib ketdi. Ha, ashy azart o'yin bo'ldi. 600 ta odam alfamiz qani deb otdi, oke. Mana oke, ko'rasiz statistika. Endi 0 qo'ysam 5000 ta odam o'tirsa, oke. 5000 ta 9900 ta sokardi bor, faster yo'q. Joyizgami? Hozirchalik overtime birinchi raundni ko'rasizlar, bor yo'q Farhod bitta minus qildi. Bu yoqda o'sha medlinda igra bor. Medlinda igra, slow game. Slow game, как по-английски? I don't know. Optimus Prime. Optimus Prime yana ulitsaga boryaptilar. Uje Optimus Prime yodlab olishgan, bu yoqda turishini boru. Mash ulitsadagi igrok shovket ekan bo'lsa kerak. A yo'q. Spawn, yana spawn bilan Optimus jangimi deyman bu yerda. Narko 30%. Qatna odamlar yig'ilib yotdimi deyman javob. Striker Eldor. Kanalda. Oo, Farhod Optimus qoldi bor, bitta flashmanda borishdi. Strikerni ko'rdimmi men, butkada igrok. Strikerdan bitta minus bor. Striker bor yo'g'i bitta minus beryapti. Hozir 1-2-3 Meduzadan minus bor. 4-2 raund va oxirgi rokimiz Yusuf aka 5-ni rok qovatdi va 1-1. Tabriklar. Kokeshkadan Alpomishga salom. Kokeshkaga obratni salom. Kokeshkaga ham obratni salom ekan. Jovik salomlashdim u kam. Nima gap? Yusufa gapti minus qoyotdi. Yusufiga hozir 3-ga 1 qolganlar. 3-ga 1 o'ldira olamanmi? 22% 3-ni minus qo'y raund olib bersalar yutishi mumkin edi. 1-1. 2 hozir 2-dan narkol olsa kerak endi shunga yarasha. Yo, Sanjar aka, siz menimcha vangachilik qila olmadingiz, aka. 3-0 dedingiz. Men perexod 2-1 dedim. Kuzatamiz, kuzatamiz. Vajni raund kim olib beradi? O'yin qatta bo'yapti o'zim. Mana o'yinmi? Mash paytda mana reklamni pauza qo'yib beraymi sizlarga mana bunaqa. O'yin Dark Zone'da bor. Hozirchalik narkodan bitta minus bo'yapti. Striker qatta helpga kelish kerak. Striker tezroq, tezroq. Strikerni to'ldirish kerak edi. Yuspegida minus bo'yapti. Der az simpledan bitta minus 2-2 qolishyapti. Optimus bilan Striker. Hozir podezi rokka shovketiga bildilar. Striker press trailda, Shovket aka va Optimus Prime. Yaxshi. Voy, undergroundni o'ldirib yubordi. Plant va spawn 2 ta minus qilib, omo berdi lekin bor 2-1. Isroil krasavchik 25% da 2 ta minus qotdi. Menimcha bu raundda Ulug'bek AP olishi kerak emas edi deb o'ylayapman. Bitta assalomu alaykum brat. Nima gap bitta? Amin, как ты? Пока что ko'rdinglar 2 ta ovozdi. Endi strikerlar ham chunib ishlaydi. Endi mana master round strikerlarga bosh round. Eldor olib chiqish kerak. Optimus o'ynash kerak. Gapirmay, oke, assalomu alaykum. Bo'ldim. Bo'lmasa qilmadim bor. Mas o'ynayapsan-da men, 7 balli. Yo'q, bo'ldi.
Hozir oke Q1. Vasha jinni o'yin bo'ldi, oke. Nechta olishdi terrorlar? Nechta terrorlarmi? Bitta, ikkita olishdi. Spam olib berdi. Yaxshi olishgan-da. Shu joyga boraman, bir-bir. Kino olishdi, 2-2 qolishdi-da, spam 25% $2 bordi. Buni qo'yib. Hozirchalik mana raund decisionda важный. Spawn'da open frag vardı, yani Narko'nu öldürü vardı. Hazır Optimus Prime işi çıkmakçı. Spawn'da igroku gördü mü Optimus Prime? Bu flash kişi atıldı, hazır. Optimus var, azdan Optimus vardı. Bu isim igroku gol vardı, hazır. 2'ye tur, 3'ke 2'ye. Kim, uşu 2'ye 2'ye. Şovketek 23% koçada kovattı. Ve Optimus Prime 33%. Yusufa'ya, aynı 33%. Vay, kalk yetmedi. Ama çıkmaktı. Vay, yetmedi mi o? Ayın botun altı buldu. Vay. Niçiyası var. Vay. Niçiyanı ağır işte baro. Vay bomba çutu agandı kare. Bomba çuttu rekeli bana. Beden kere. Açındım tezir olsa bolar bitti grup. Tavak gelge baro. Lige ayın anı zor yor kırıştı. Ya kırıştı ağa. Ben uzun oğludu boyla işte roundtu baro. Bilbo mi diye baro kare. Manam chu shunga gap gapirmadim oke. Bilmaydimi? Ko'rdim oke. Spam promo beryapti. Hozir Tyson, ya'ni Shovkatdagidan bitta minus bor. Shovkatga yutkilar kelyapti bu ham. Hozir Tyson Shovkat. Kal yutadi, brat. Mega mosgi yo'q hali. Va 3-2. Ya 3-2 5 ekan to'yiz. Ana endi 4-ga Narko avp olgan. Prastri öldürdü mü? Yok. Yok, oyna. Yok, Angarda soy, okey, Angarda soy. Vay vay, ben not geçtim. Eldor round. Vay, pozisyonu. Cinli pozisyonu. Oh, geç tekşirelim mi ki? Vay, Eldor yaşa, ayın botu öldürü attı. 3-2 kalışı attı mı? Yok, 3-3 mü? Uzu 3-3, balans tıkilendi. Balans yomanmaz. Balans tıkilendi. Balans tıkilendi. Oz, otor arama, narkot prastri ile. Va Djokovic xil beryapti. Voy 2-2 va oxirgi rukimiz Yusupaga qovatdi. Voy Farhod va GGVP ligaga VP. Mantella Fortella Gabella. Gabella. Endi Abdumon ekan gap. Okay, menga ham top bering, okay. Cola Fanta Pepsi deyman. Yo. Fokana shekera bo'ladi, dedi ola. Va lekin bori comeback qilishuvdi, dedi. Lekin zo'r o'yin bo'ldi. Asiz! Qo'shib Vay mağdur bana. Gabella, Frutella, Mantella. Kim yutu attı? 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 Ya, çempion. Kim yutu attı? Bitti mi? Okey, kel kemende sütü attı. Okey, oyunu kurduyuz. Abdümaleyke, bu DC'sini comeback buldu. Burası bitti ki de round hata buldu. Ahırdı. Ahırdı round tem olardı. Bir tane, şu tane olayım. Atak narko oyna bir işte, kendisi. Karayla, hazır. 550 bit adam online, kit komiyle. Mali, 5-10 min silege. Dam, kofi, pofi. Kim anu katke varadigen barik, joyga barik kesin. Lekin, kit komi siledigen umidda ben. Like, podpiska, donat, shmati, ayamele. Uyur zor oluştur, elekim var. Ha, bize şuttamız, kit komiyle, hop.
Voy Mahmut turgan joyida. Voy. He, bola nima gap, nima gap? What's up? Tinchmisizlar? Bugun qanaqa o'yin bo'ldi? Kim biladi? Kim yutdi? Nima gaplar? Tinchmisizlar? Charchamasdan ishlayib yotdim, hammasi yaxshimi? Kayfiyat qanaqa bugun dam kunida? Juma kuni, juma kuni. Bugun dam kuni o'tdi aytgancha. Tak, tak, tak. Вот это Спартак. Дидю так. Биз ҳозир секун ва қадам-қадам ҳозир нью картаси, трейн. Трейн картаси ҳали эса ишга алиб ётди. Бир гап бўлади дидю. Мен ўзи ҳамма назарни настройка қилдим. Ну, по возможности қилдим. Да. Сентиш ўрган опсан уже. Ancha da. O'zi bo'ldi bemalol. Eplamayapti, eplamayapti, eplamayapti. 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 Qachon boshlanadi? Sohobaga kiryaptilar-da. Ey, mayli. O'tdi esa o'sha birinchi raund boshlandi. Hali minus bo'lgani yo'q. O'tir, o'tir. Pока что Tiger bugun kim o'ynayapti degan savol meni qiynayapti. Xo'p. Orqaga qaytamiz deb 500 ta odam ko'rayapti, yana ikkisiga tushib ketdi. Nimasi bu? Hozirchalik uje 2 ta minus bo'ldi. Uje M5 emas, M4nikida o'ynayaptilar. M4 ta minus qilishi mumkin edi, lekin qila olmadi. Lissiy vagonga o'tdi. Tishga harakat qildi otamda va birinchi raundda spawnla qo'lga kiritishdi. Yomon emas, boshlanishi yomon emas. Counter baribir tren kartasi, shovket ikkalan kartasi. Shovketga qarshi nikto o'ynayaptilar deb o'ylaysizlar. O'zgarmapti. Tyson Mike degan nikto o'ynayaptilar. Dalshi kuzatamiz. O'yin qiziq bo'ladimi? Yana 3 ta kartali o'g'ri bo'ladimi yo 2-0 bo'ladimi? Nima deb o'ylaysizlar? Voy, aimbotdan 2 ta minus, bor yo'g'i 2 ta minus. Striker Optimusdan ham minus bo'ldi, hozir 3 kuch qolishyapti. Raund olish ehtimoli kattalashdi. Hozir sentrdagi odam Optimus qizil qilib qo'ydi, o'sha zigar odamni 28% qo'yibdi. Mike Tysondan minus bor. Striker 2-2 qolishyapti, 28% va Tiger Rules 6 raund beriladi. 100 ta beriladi Tiger raund. Yo'q, Eldor. Voy, olingan raund berildi, lekin to'g'risini aytsam, B'ga qochib ketish varianti ham bor edi. Qachon boshlanadi? Asror aka o'sha boshlandi. Rahmat donat uchun. Uje 30 ming sim yig'ildi. Rahmat. Bezingni puli chiqdi.
Endi esa o'yinga qaytsak, pokar shto Tigerdan 2 minusmi yo 1 minus ekan, ba'zi minus. Narko. Narkoni qaytishda bekordan bekorga yozmagan ekan, mapisanga degan. Torga to'r qolishyapti, Narko esa 4-1da hozir tushib yotibdi. Tushib ber, birodar, Narko tushib berish kerak bo'ldi. Narko 2 minus qotdi. Va Narkoni estakadada o'ldiryapti, bomba qo'yiladimi? Striker, patron. Yo, patron tushmayapti nimagadir. Yo, striker ham yo'q, talab tashlar. 2 kilo zo'ra qoldilar. Eng yaxshi variant. Pasta krasaj Baxtiyor Hajambergen. Salam. Спасибо за. Voy. Ay, bu nima qildi? Qo'yib yubordimi? Ha, shipchi bor ekan-da, uzr. Ko'rmay qolman. O'yin qo'yotdilarmi demoqchi edim azizlar bu yerda. İkinci oyunu birinci kartası. Birinci oyunu kurduyla başı rus bir oyun buldu. Bramala orta ayında soğuk etekeli 3-3'de. Yaman emas. Yaxşı çizgi zritili uviliçivaytı. То есть я говорю uviliçivaysı. Ну конечно я не скажу что у меня русский офигенный. Но я стараюсь максимально. Хорошо. Аупат. Нарку сакрап ульдер орак олды. Айнбот успет кымады зум кымадышке. Lekin botda spawn ответка qildi, ko'rdinglar. Spawn, ты где? Spawn plant ответка qildi. Hozir 3 qo'ych, botda yana razmen botdi, 2-2 qolishdi. M4 bilan Optimus. Hozir voy, spawn minus qotdi, spawn buni ham o'ldiradimi? Voy, spawndan 3-ta minus, vajir raund topib berdi. Spawn. Lekin Narko yaxshi open frag berdi, to'g'risini aytsam. Qoyil. Ekonom Merkorga Narkoning qaytishi demadim. Hozir yana zakib olishibdi. Narko de Kalash. Yana pazarga o'ynaydim yo B harakatmi? B o'sha blisko turibdi. Mancha Narko hozir B pasni blisko o'ldiradi. Dimitriyni kimdir ko'radimi hozir Tiger? Tiger. Tiger ikkita match farqli futbol o'ynayapti. Strikerdan minus bor. MK olindi. Yodi Zelin va oxirgi emas. 2-ga 4 igrok. Kim bo'yotdi? Уже 4-ga 1. Aziz Simple. Saijin bugün oynamaydı. Okey, Saijin 13. de oynuyordu. Hatta bu hozir Aziz bitti oldu. Bomba qo'yib bersa ham komandasiga ancha foydasi tegan bo'ladi. Ha, o'sha informatsiya bor. Va raund 5-0. Nima deb o'ylaysizlar? 12-3 mi yana? Yoki 10-5. İkkita variant ko'ryapman. 10-5 yoki 12-3. Yana drop olishyapti. Boya esa faqat Narko edi. Hozir Narko da menimcha 4-1 tashlayapti. O'zi oldim ekan. Sebzori Chemstrin qiyinsinlar. Chazot aka mana shu o'yin tugasa qilishi mumkin. Ko'ramiz. Optimus da minus bor. Spawn da bitta minus bor. 3-3 qolishyapti. Bomba qo'yiladimi yo'qmi? Spawn turishini qaranglar. Voy, spawn da 2 minus. Bomba qo'yildi. Spawn хорошо играет сейчас за КТ. 2-3 раунд. Вот собака и лысый. 2-1 страйкер. 2-1 колды страйкер. Воу, страйкер раунд обирады мы? Страйкер молодец. Почин раунд обирды. Койл. Строил харакат кылды. Лекен страйкер все-таки устурро келды бу раундда. Chingani bali qanaqa? Endi bu narsa reglamentga qarash kerak. Chinga menimcha 7 ball yoki 8 ball. Agar 9 bo'lmasa adashmasam, Chinga ham yaxshi o'ynaydi. Nukusli pro igroklardan biri, mana og'aynim. Bu yerda esa уже ko'rasizlar, yana o'sha gap, sekin o'ynashyapti. Shahzod aka, hammasini o'z vaqti bor. Hozir 7 ballikni qilsam, sizlarga bu o'yin qiziqroq bo'lishi kerak, po idea. Chunki bu o'yin comebackli o'yinlar bo'ldi. Prolar bor orasida. Lekin Narkoni hozir Tiger yaxshi paytsidan o'ldirib yubordi. Vo, Optimus ham minus qotdi. M4 orqaga qaytishyaptimi deyman hozir. Optimus Prime chiqib ketgan ekan 5-chi vagonda. Zigani o'ldiradimi?
Ziga'ni o'ldiradimi degunimcha. Ziga deyroq o'ldi. Mike Tyson'dan ham minus bor. Shokat aka o'sha aylanib keldi, informatsiya bor, bomba tushgan. Voy, Mike Tyson'dan ikkinchi minus. 3-ga 2 raund. Uje 2-2 Optimus ham bo'tdi, 2 to'ldiryapti. Optimus Prime 2-ga 1 qoldi va Shokat aka 3-chi minus bilan raund topib beryapti, 6-1. Shogirdingiz bo'ladimi? Shogirdingiz o'tib ketibdi-da ustozdan. Nima dedingiz? Salom aytib qo'ying Chingizga. Пока что террорлар уже сар моральга tushishni boshlashyapti, chunki o'yin kelmayaptimi, yo'q chiqisha olmayaptimi, trendda bilasizlar qiyin-da. Hozircha striker, voy bitta patron bor strikerdan. Hozir oxirgi rokimiz Eldor Striker. Voy strikerdan ikkita patron. Uchinchi patronni beradimi? Unga ham bera olarmidi? Ma deb. Ma. Eldor Strikerdan uchta patron bor. Eldor, agar Digilda raund topib bersangiz, YouTube'ga o'zim qo'yib beraman montaj qilib shu videoingizni bor-ku. Hozir Shokatiga tri ekan, juda qiyin. Voy, sal kechiroq chiqqaningizda, lekin decision round olishingiz mumkin edi bor-ku. Lekin Eldor Striker ko'rdinglar, 3ta minus qordi, bu ham ancha muncha harakat Digilda. Uzoqdan otyapti-da, blizhniy boy bo'lsa ham tushunaman, anu 3-chi vagondagi yomon olib qoldi. Hozir Meduza B-da, Spawn AWP-da. Yo, AWP olmadi, neужели AWP olmadi shu bola? Hozir Zeldi igrok yuguryapti. Zeldi igrokdan bitta minus bo'ladimi? D-dan minus bor, Razmella bo'ldi, 3-ga 4 raund. Hozir Razmella kontrni foydasiga botdi, lekin terrorlar ham qolishmayapti. Optimusdan minus bor. Farhod aylanib kelyapti. Farhodni hozir o'ldiradimi? 5-chi vagonda Optimus yaxshi kutib oldi. 2-2 qolishyapti Optimus bilan, lekin GC'ni yaxshi o'ynayapti. Ulug'bek yutkizib kelyapti. Strikerdan minus bor va oxirgi rokimiz Israel Spawn. Bo'ldi, B'ga qochdi. Bu yog'i ketdi. The Flash yoq qochyapti bor-ku. Hozir Tommy Jerry bo'ladi bu yog'i. Jerry uje ishini qilib bo'ldi, qochyapti. Nechinchi o'yin bu? Bu 2-chi o'yin. Okay, kim o'ynayotgani yozilgan tepada. Va Optimus Prime'dan 3-ta minus, bu raundda Optimus Prime olib chiqib berdi. Smell aytaman shu gapni. Hozir bularda ekonomikki uje menimcha sinishyapti. Digil, digil. Daz digil ham olishmayapti. Shokatiga full eko qo'llaring, centerga hayotlaring dilami deyman. Da, center hit, centerdan bu kim chiqyaptimi? Yo'q, bular esa centerda emas, bular domda. Hozir Farhod. Voy, Farhodni ko'rishmadi menimcha. Voy, yo'q, ko'rgan ekan, Aziz ko'rib qoldi. Hozir Azizdan bitta minus bor. Narko prostrelni o'ldirdimi deyman. Yo'q, endi o'ldirgan ekan. Narko hozir nastayashi jang bot narkoda. Yo, 7 balli chem botda bo'lmayapti, Sevzorda bo'ldi. Tyson, ya'ni Shokatigadan minus bor. Ha, Shokatiga maksimalni qochadilar, chunki kalash yer qo'yish kerak emas. Kalash ham qimmat turadi, 2.5 ming dollar turadi, kontr bo'ladi, to'g'rimi? Va 7-3. Narkoni fanatiga o'xshaysiz. Rustam aka, menga aytyapsizmi? Men narkoni fanat emasman, narkoman fanatim, aka. Xolasiz, o'zi kelganda so'ring. Hozircha Tyson'dan bitta minus bor, ya'ni Shokat aka. O'yin pока что unaqa razgar bo'lmayapti, chunki o'rtamda deb ko'rdinglar, bir jinni-jinni raundlar bo'ldi. Bo'ldi. Voy, narko bitta o'qdi, ikkita quyonni urdi. Shashlik, shashlik. Menimcha jazz bo'lib ketdi bu yoqqa, qiyma emas. Narko, narkodan ko'rdinglar, bitta o'qdi, ikkita quyon.
Hozir 3-chi minusi ham beradimi? Bomplaysda kimdir bor edi. Yo'q, Narko yana 3-ga 1 qo'yotdi. Hozir Narko bittan o'ldirish kerak kamida. Shift, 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 Narko yaxshi. Hozir Narkoni ko'zida VH bo'lsa demashi. Hop, Israel Plint'da. Timing, timing qaydi? Bo'ldi, o'ldi. Timingga qaraydi, timingga. Donat qanaq tashiydi. Ha, okay. Karta nomerga prosta uz kartadan shedrilik qilib tashlaysiz, bo'ldi, qiyin joyu. Prosta de, Donat qanaq tashiydi o'tkazib ustamaga. Yo'q, yomon Donat bo'lmayapti, okay. Benzinni puli chiqdi. 50 balli, 50 bunga qachon bo'ladi? 13-chida bo'ladi. 3-ga bo'ladi. 50 balli emas, mana 100 balli desam bo'ladi. O'rta hamma yaxshi o'yin ko'rmaydi. Derdan, ya'ni Aziz Simple Damp minus bor, Open Frag, ya'ni o'sha bor 8 u 3 ajralayotgan igroklarimiz spam bilan inbot bo'ladi. Lekin hamma bir xil o'ynayapti pashti. Terror lekin Optimus ancha-muncha narsa qilib berdi, bildinglar, 2 3 raundda 3 tala o'ldirib. Pachaga deb igrok bor. Plant'da manimcha Stroil bo'lsa kerak. Ha, Stroil Plant'da. Bu yerda zerga yurishyapti, значит, Azahot bo'ladi. Bu yerda Meduza primat qiladi. Hozir Shahzodiga mash savolingizga men hozir javob beraman. Mash raund tugasin. Adinexbet o'yinda ko'rishib tushsa bo'ladimi? Hozir Meduzadan nechta minus bo'ladi? Meduzadan bitta minus bor. Meduzadan bitta minus bor. Hozir zel qilib B'ga kirib ketishyapti. B'da kim bor? B clear voy nima qilishdi? Aldab yorishdi. Bayt bo'lib ketishdi bu zeldagilarga. Optimus tapti minus bor. Hozir Eldor Striker o'tkazib yuboradimi? Bor, Eldor, Eldor nima qilganing bu? Eldor brat o'ldirish kerak edi. Narko bitta minus qotdi. Babr o'ldirdi shu spawnni. Va lekin olingan raundida sal yaqinroq o'lganda sraz. Sal yaqinroq borib o'tsa ham bo'ladi. Risk bo'ldi, risk bo'ldi. To'g'risini aytsam, risk bo'ldi. Menga boshqa payt edi uzoqdan ham. Shahzod aka, uchsaga nima pullik qildinglar deyapsiz? Okay, qarang, men bitta narsa aytaman. Tekin qildik deylik. Tekin uchsaga kim o'ladi? Tekinmi? Tekin. Kim o'ladi? Aka, kim o'ladi? Tekin. Ozgina hamma pul desa kani o'tmaydimi? Yo'q, tekin, akamga tekin. Ha, aka sizga tekin ekan, kim o'ladi? Kelasiz. Bo'ldi, aka, skeuring sizga tekin ekan. Pokar shu Optimusdan minus bor, ayin bo'tdi, razmen qorishdi, bo'tdi Alpalanda jangi bo'yapti. Optimus против спауна. Кто сильнее? Ko'rganli bo'ldimi? Yo'q, ko'rmayapti. Va, shu olmadi, yaxshi sakrash. Optimus 3 ga 4. Voy, Strikerdan minus bor, razmen. Babir Alpala jangida Isroil yutib chiqdi va Tiger Wolverine keldi. Ya'ni Farhod Red Bull. 13 men aytdim, 12-3 bo'ladi deb. Yo, 15 etdim, 15 umr to'r bo'lsa, shunda prinsip bo'ladi. Hozir bo'ladi 0 mi deyman? Ne, 0. 12-3 ga xush kelibsiz. Detrain. Detrain kartasi endi o'zlarining kartasida qolishmasa uyat. Bu yerda Farhod Red Bull bilan minus 3 minus va 3 minus demoqchidim. Endi Eagle'da o'ldirib Voy, triple. Meduza. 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 Axir bu O'zbekiston futsiga pul qilishmas bo'ladi, soqqani qilish kerak. Nega? U 1.5 million faqat rasxodni o'zi boyata. Rasxodni o'zi. Kiyotgan o'g'limizga, kiyotgan mehmonlarimizga gostinitsasini to'layapmiz. Futbol kech bo'ladi o'tdi. Fotosessiya. Endi o'ke, mana bu narsada endi uni buni ichida yurishsa tushunishadi. Chetdan hammaga ko'rinaveradi. Maqsad. Muhammad aning onasidan o'tsa-ga bilmadim. Hozircha Aziz Simplaopada yaxshi payt sarf uchun. Minus bor. Oo, yaxshi. 12-3 bo'lar edi, lekin bu raund xato bo'ldi.
ketdim. Na prinsip 11 to'g'ri bo'ladimsan, shunaqa na prinsip 11 to'g'ri bo'ldi. Lekin hozir kim o'xdi? O'z shoketga yozib, yana 3 dollar raund olib bersalar qo'yib qolardim. Na qo'yaramiz-da. Qiyin. Hech qancha. Buning uchun doniy bo'lish kerak. Ay, nang eshitdilar. Mana shu qo'yaramiz. Siz ichar do'stlar. O'yin qatta bo'ldi, Samandar aka. O'yin mana mana bitta bo'ldi. Dark Zone Labzi bo'ldi. Reklama tugadi. Pokaz to ikkinchi kartami deyman. Perexod bo'ldi. Endi perexod bo'ldi. 11 tur yomon emas. Atletga bo'lish mumkin. Qarta. Qussonimizga ma'zam aqmoq. Narko. O'zimizga ma'zam. Komoliddin aka vohma qilmay aniq. Hozir derdan bitta minus bor. Aka u tuzga kirish qancha? 50 ming. Hozirchalik Shokat aka o'lganlar. Aziz o'ldiribordi. Bambiyor B'ga harakat qilmoqchi. Tam hozir B tepani ochdi, B tepadagi qizil. Do'ppisi yo'q. Do'ppisi yo'q, to'g'ri aytasiz. Birinchi o'yin Shoketga yetdi. Hozir B ga uje kirib ketishyapti. B degilar kim? B degilar M4, ya'ni Yusuf aka. Yaqin M3 bo'ladimi deyman. M3, M2 keyin oxiri BMW bu Mercedes o'tkazarmi? Nima bo'ladi? Ha, nima bo'ladi? Nima bo'ladi deydi. Hozir oxirgi rokimiz Sabakada qoldi, ya'ni Farhod Redbull. Va M4 Yusuf aka bu raund olib berdi. Endi comeback kuzatamiz. Rustam aka rahmat Danand uchun, aka. Sonraki nechinchi o'yin, nechinchi karta? Bu ikkinchi o'yinning birinchi kartasi 11 4 perexoti bilan Shoket akalar oldinda. Lekin bu yutdi deyilgani emas. Hozir comeback bo'lishi mumkin. Ko'rdinglar-ku, boy comeback bo'lib ketishiga sal qoldi, sal prem. Aka deyishingi berdik, deshta odam ko'rdi. Undan keyin qanaqa o'yin bo'ladi? Oldin bu o'yin tugab olsin. Keyin bir gap bo'lar. 352 ta odamga ko'payamiz, boya 500, boshda 600 tagacha chiqdi. Like bosinglar, kirsin. Chiqib ketganlar ham. Atoz, dotaga o'tib ketishyapti hozir. Yo'q, yo'q. Ko'payadi bari 100 foiz. Ha? 100 foiz ko'payadi. Nechta? Farqi yo'q, limit ochilib ketdi. Ochilib ketdimi? Mayın zaman 16-16 bin gibi boyu yapıştı. Aşmaş gereği de var, limit açı vardı. Oyuncuları kopu oynamak için. Abdülmalik'e çem tutkuzdun mu Abdülmalik'e? Sonra şu an. Fazlıcık'e! Fazlıcık'e hem yoksa Fazlıcık'e kim tanıydı? Hazır çalayım, terörle şuna ikinci round 42 çoğaltı, bomba koyuladı mı? Bomba koyulsa pul boyladı. Bomba koyuldu, glaniz bomba koyuldu. Sokka var, king round'ke. Voy, Farhoddan 2 ta minus bor. Farhoddan 3 minus bo'ladimi? Yo'q, bitib totganda bo'lish mumkin edi. Voy, hozir raund olishyapti, birni olib, ikkini berish. Abidna bo'lsa kerak. Biza kirgizmadi-yu. Mana kirgizgani yo'q, qo'y kirgizgani yo'q. Lekin 30-ga ko'p bo'ladi. Voy, raund olishdi, birni olib, ikkini berish Abidna. Hech pul bo'ldi shu. Ya bo'ldi, bu kartani yeb yuborishdi bo'ldi. Sastaqmi? Ha, ustozim shotdilar. Xotir olmay. Sastaq komandasi. Sizasi o'yin yurib qopti. Ustozim shotdi. O'ynamayapti o'zi, ustoz bizdaydi. O'ynamayapman nazar. Men komandasi. Bitta minus bor. Karkiga tashu deydi. Deshan olib kelamiz. Bora o'ynamayapti, seni ko'rmaymiz. O'tgan kuni Barsonda mana ana o'yin. Azdan bitta minus bor. Yusufaga taramay. Voy, az yomon otdi lekin, ko'rdinglarmi? Voy, striker ham patron beryapti. Voy, atletka bo'ldi hozir bor-ku. Hozir birni berib, yo, birni olib, ikkini berib, uch olishyapti. Nima degan gap bu? Nima degan gap? 23%, 11% va 12%. Hamma qizil. Spawn lekin olish mumkin, hamma qizil. Ayyo, slabiy. Hozir 12%, 10% va 23%. Aribomishlarga qolsa lekin, sizlarga. Aribomda ulug' qolsa ulug'. Qaysi? Hozir spawn round olishi mumkinmi? Jahonmo, jahonmo.
Hazır spawn round oldu mu? Oladı mı yok mu? Spawn'dan bir minus var. Lekin spawn round olish mumkin. Hozir birga yugurdi spawn, round olib bersalar qoyil qolardim. Voy, spawn round olar ekan. 3-ga 1. 3-ga 1 olingan round berishyapti. Mana, tete mana qasi bor, bor. Steyotdi. Qarang, bor. O'tgan kuni mashhur turgan stog'ovani-yu, baribir piste yo'q. Humo o'ynaga nechinchi o'yin bu? Okay, ikkinchi o'yini birinchi kartasi. Birinchi o'yinni esa Shovkat akalar yutdi. Hozir Eldor oladimi? Bu 6% qoldi. Sal qolishiga sal qoldi lekin bor-ku. Sevzordi Doni 10 baldan so'ravoring yoningizda bo'lsa. Sevzorli Doni 10 baldanmi so'ravoring? Safina. Shotda yo'q, kim so'rayapti? Shotda emas, 10 baldanmi deyapti, tushunmayapman. 10 baldan chempionmi do'st? Ya, ya. Yutqizdi. Yutqizdi. Bitti. GGVP. Kechay, ikkinchi. Bo'tdi, menimcha tren kartasini o'sha bolalar berib yuborishdi, yo'q va nima dedinglar? O'sha undan oldingi raund olsagina o'sha mo'j bir narsalar bo'lardi. Sizda o'sha ekranni yomon yedingiz. Hozir yaxshi podsadka bo'ldi, lifehack bilmaydiganlar uchun. Hozir nechta odamsiz? Yo, zilda narko turibdi. Narkoni qaranglar. Voy, bar ko'rib qoldi oxirgi igrok. Dim otib hammaning orqasidan osib tashirmidi. Va bu raundni ham o'zi berishdi. Gatella, Mantella. Uchubar yana bitta olsa nichiya va Inferno kartasini tomosha qilamiz. Forma deblako, akurat o'ynaydi, mana forma degan bor. Oz bu raundni ham berishsa o'sha realni GGVP. Aupa kere, aupa. Hozir Farhod chiqib ketyapti. Shagan egallaydimi? Voy, 2 minus bor. Kontrlarda. Optimus Prime ham 3. Optimus Prime bilan razmen qorishyapti. Уже 3-3 qolishdi. 2-ga 3. 5-ni igrok bilan Eldor Striker. Eldor Striker hozir raund olib bersagina bir narsa bo'lishi mumkin. Eldor Strikerdan bitta minus bor, 2-2 qolishyapti. Uja, bular B-ga kirib ketyaptimi o'zi? Da. Vo, Eldor Striker. Qo'l qoldimi? Oxirgi rokimiz Yusuf aka qovotdilar, menimcha bu raundni ham berishdi, yo. Yoki shipchiga bor ekan Yusuf akani olish ehtimoli bor. Yo, endi buni xiyo otsalar qiyin. Chota omad kulib boqmadi tren kartasida. Men o'sha 2-chi raundni olishganda yuzi uchishdi deb o'ylamayman, bor-ku. Oza, spawn'dan bitta minus bor. O, pazarkada o'ynashyapti. Pazarkada elektrik to'g'risidan minus bor. Ulug'da Lekersad razmenga tushyapti. Eldor Striker ham o'ldirib yuborishdi. Hozir kim? Aziz Simple bitta minus qilmadi va oxirgi rokimiz Yusuf aka qovotdilar. Hamma chiqib ketdi. Уже hamma Inferno kartasida, lekin biz haligacha trenddamiz. Oz Yusufga raund olib bersalarchi. 1-ga 1. 1-ga 1 Shovkat aka bilan Yusuf aka va Shovkat aka olib berdilar raundda. Endi Inferno kartasiga smell o'tsa ham bo'ladi. 2-chi karta Inferno kartasi. Okay, Optimus Prime endi Alisher aka agar qo'rqib qolsam aytaman. Chunki hozir ular Adjeli kabinkada-da. Qo'rqmi, brat. O'zi undan ham kichkina edi, aka. Bitta zagasi, bitta deki.
Farhod aka. Assalomu alaykum Farhod aka. Alaykum assalom, o'tiring. Eng qizi Amerikada o'zi oz zakat qilsangiz 12-inchi oktyabr bo'ladigan. Yo'qchi. Yo'q, aka. Aha, super light. Oh, bu. Nikoy aytganidanmi? Bo'ladimi? Farhod aka, bitta ikkita fishka zuhlatdi, aka. Nima derdingiz? Atala bo'ldimi edi? Qas fishka bo'ldi. Ya, ikkita fishka bor-da. Ani astagfirullah, nima qotdi nima edi, aka? Real o'g'i shu narsa bor. Astagfirullah, astagfirullah. Ya Farhod kam oldi, yomon stream qilardilar de. Astagfirullah, nima qotdi bu? Bu nima qotdi deb. Astagfirullah. Voy voy, atala o'p ketdi mana bitta. Farhod aka sizga salom aytishyapti muxlislar. Muxlislar demoqchiman. Ha, muxlislarimiz, podpishchiki. Ha, muxlislar deb o'yladingizmi? Okey, okey. To'g'irlab olsin. Bu kontr nimasini kichkina deyshotdi. Tushunmayapman, ham nikra kichkina deyshotdi. Siz vaqti 2 million turibdi-yu. Okey, undan katta qisi vaqti stream qilish qiyin bo'lib ketadi bizga, okey. Sizlarga katta ko'rinaveradi. Men sizlarga ayta olmayman kim minus qotganini. Birinchi raund boshlandi. Underground Deagle'da, ya'ni Spawn. Optimus Prime. Optimus Prime pozitsiyani tashadi. Uje pisokga egallasa kerak hozir. Optimus Prime yana o'zining pozitsiyasiga, mana shu karokan orqasida turardi. Strikerdan bitta minus bor. Aziz Simple, Chon Delayed. Azizdan tengi ko'radimi yo Aziz hozir o'ldi borsa kerak o'qilaguncha. Lekin hozir Aziz teniz beryapti, bu yerda tinovga kirib ketishdi. Spawn. Spawn nima qotdi? So'yib yorishadimi hozir? Oy, so'yilishiga sal qoldi Isroillar. Bo'ldi, jang bo'ldi. Jang va oxirgi oy bomba bazaga tashlab ketishdi. Birga bir qorishyapti Aziz bilan Meduza. Uja Aziz bildiki, shu bomba adamas. Hozir endi bu yoqiga tavakkal ko'ramiz kim yutadi. Yo, normal 100 ga 65. Azolat deysizman. Eshitdi-da o'tib ketganmi shipchi? Shipchi ham yo'q de, shansi ham. Endi qo'ydi lekin, hozir tez o'ldirib olsa olish mumkin. Oxirga yetib kerak. Boshqa variant yo'q. Ayo. Meduza raund olib chiqib berdi. Vajni birinchi raundda. Endi shipchi bomba qo'yiladi deb o'ylamaydi-yu hamma ham. Mana Qobuljon akadan yaxshi idea chiqdi. Televizorga qo'ysangiz yaxshi katta ko'rinadi debdilar. Televizorda ko'radiganlar kimdadir sharoit bor, kimdir hozir hamma uxlayotganda telefonda ko'radi endi, aka. Endi bitta shu UTG'ga bo'lganda mayli PlayStation'larga borib Wi-Fi dan ulab olib, endi PlayStation tak Wi-Fi bo'ladi. Kelishki Bitti veriyorum, okey bir dakika yani taşıyın. Rahmet. Adam içi tole gece böyle değil mi? Spawn, oy Striker'dan patron bu vattı. Striker'dan ikimiz var değil mi? Yok, Aziz Hilt'te. Narko'dan Deagle'de. Yine bir rol ikiye verişedim böyle. Ahir giro kim kaldı? Vooooy, yine bir rol ikini veriş vattı bir yol. Hani böyle değil mi? Mazda mı? Mazda. Bo'ldi, bu yoqda. Javob olib qo'yaman uchun. Kim? Javob. Sarakdik to'g'ri. Ha, javob to'g'ri. Sarakdikda Aziz bitta, Narko bitta. Endi UTG'da oka katsani ashi bomba qilamiz. Bitta minus bor Eldor Strikerdan. Eldor o'yinni ko'r. Voy, Narko ju aylanib ketdi. Voy, Narkoni shoketga qo'rib qoldi va bitta minus bor. Voy, Aimbotdan bitta minus qotdi. Endi yana obratni svyaz bo'lib ketyapti bu yoqda. 900 minus berdi.
Yusupaga tiqilish kerak emas. Yusupaga yana o'zlarining pozitsiyaga turib o'tdilar. Troykan orqasi. Hozir Shoketni yana o'ldirib yubordilar. Bitta 5 ni bitta 8 ni igroq qolgan. Optimus Prime. Voy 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 hozir. Hozir talab orishadi va hozir Ulug'bek 3 ga bir qop tutyapti. Bu match uchun raund olish mumkin, lekin 18%. Voy, как так? Как так? Bir voy, bilmayman, nima deysan bilmayman. Xuddi boydagi narsa bo'ldi. Trendi nima bo'lgan bo'lsa o'sha bo'ldi. Opsi shotda 1-0 ga Shoket ikkala yutyapti. Hozir Eldor ikkinchi sentrda egallab o'tdi. Informatsiya berilgan, shu B, B de kim? Do der, ya'ni Aziz Simple hozir 3 to'ldirib olgan joyi. M4'dan bitta minus bor, ya'ni Supagadan bitta minus bo'ldi. Aziz nechta minus qilish kerak? Aziz chiqib kel beradimi yo'qmi? Azdan bitta minus bor. Azdan 2 minus bo'lishga sal qoldi, 2 ga to'g'ri qolish, 2 ga to'g'ri ekan raund. Spam hozir balansni tiklamoqchi bo'ldi, lekin Aimbo tiklab qo'ya qoldi. 2 ga 3. 2 ga 3 raund, 2 ga 3 va 2 ga 1 hozir Isroil qo'yapti. Bomba tushgan. Voy, bomani olib qochdi Isroil boru, mana shunaqa raundlarni yaxshi ko'radi devoru bola. Shuna borib standart bomba qo'yadi va pisokka tushib raund olib beradimi deyman. Hozir mana shu Isroil bomba qo'yadi, keyin pisokkani bu yo tarafidan o'tib ketsa kerak yani. Kichkina korobkaning orasidan o'tib ketadimi deyman. Voy, yo senga qochdi, qo'yil. Kimmi Nasriyga qarab bal qo'yasizlar, to'g'risini aytinglar. Qobildon aka, men lichni hech kimga balni qo'ymayman. Hozir bomba. Bomba yechilyapti, bomani yechib qo'ydimmi yo'qmi? Va raund, Isroildan raund. Malajet, Spawn yaxshi o'ynayapti cho'ta bu o'yinda, bor-ku. Isroil Spawn yaxshi o'ynayapti. Hozir bu Dim. Bu Dim hozir motorni yopyapti. Underground spawndan bitta minus bor. Hozir eco round babr olish olmaydi. Abdulaziz aka, menda Farhodjon nomeri bor. Turu bir. Menimcha уже bollarda kurashishga qiziqish yo'qmi? Treningdan keyin cho'ta bollar o'yna olmayapti. Birinchi raund hal qilib qo'yibdi, birinchi, ikkinchi raundlar. Hozir Eldor Striker Optimus bir narsa qilmasa o'yin bo'lmaydi. Пока что Aziz Simple bir narsa qildi. Umidjon aka, men qanaqa kichkina turnir ko'rsataman, yoki siz boshqa kamtir xonada bo'tgan bo'lsa. Hozircha Spawndan bitta minus bor. Spawnd. Bu faqat sizlar bilan yaxshi. Hop. Underground'dan 2 minus va oxirgi igrokimiz Yusuf aka 5 ni igrok. Hozir pichoqni oldilar bekorgina va o'ladilar hozir razzaga. 5-1. 5-1. Tren kim yutdi? Trenda esa Shoket akala yutdi. Qattan ko'rsa bo'ladi, iloji bormi stream ko'rishni?
Umidjon aka, agar men bu o'yinda emas, narigi o'yinda bo'lganimda iloji bo'lardi. Hozir 400 odam mana shu o'yinni tomosha qilyapti. Endi 6-7 balda baribir buncha odam kirmaydi. Men sizlarga aytaman, kam 100 odam bilan stream bo'lardi. Naborot bizaga qiziqroq o'yin, qiziqroq u. Katta ballilar baribir yaxshiroq o'ynaydi, ishonaveringlar. To'g'ri, u ballar ham endi o'sayotgan bolalar bor. Hozirchani 501. Uje 485 chance shots. Уже блин, это Диманде. Мантелла Фрутелла, а Гамбелла, Мантелла Фрутелла. А биоге нима бўлади деб ўйласизлар? Менимча, уже шокет келиб ўйинни ютиб қўйдим деганман де киноге. Бута кураш, суст кураш бор. Бору, 3-чи раундда суст. Aymutdan OP frag bor, prostrel o'ldiroq oldi bittani. Hozir center chiqishmoqchi, striker qatta. Striker AB'ga stashka bo'lib ketibdilar Eldor. Optimus Prime qayta uchga o'ldirish kerak. Optimus Prime oppo bo'lib qo'ygan hisobiga otomni qoldilar va hozir Azizdan bitta minus bor, Azizdan 2 minus. Az bor yo'q 2 minus qildi hozirchalik. Oxirgi rukimiz yana Yusuf aka 24% da turayotgan orqasidalar. O, AWP bor ekan bu yerda. O'shani aytamanda. M5 har kuni o'ynaydilarmi? Kimdir sostav damilar, yo odam son. Sostav o'zgartiradi hozir. Odam soniga qo'shib olishadimi? Yusuf aka o'zi sostav qilarlar, odam soniga emas. Narko o'rniga alfa bo'lsa, sostav tekis bo'lardi. Optimus bilan ikkalovi AWPchi bo'lib qoldi deyapti bolalar. Kim chiqadi, Jim? Ulug' chiqadi. Ayo, o'ynaysiz. Maral qotdimi? Ulug' chiqadi, piyoda. Ulug' chiqadi, bu chiqsa, piyoda kim bor, piyoda. Piyoda standart, Aziz, Farhod, Shukuchki. Hozir o'zim tushib o'ynayman, mana nimaga. Hozirchalik 7-1 3-3 qolishyapti. Strikerdan 2 minus, strikerdan 3 minus, strikerdan 4 minus bo'ladimi? Ace qorishi ham mumkin striker. Yo'ki, yo'q, az bermadi Ace. Hozir bombani shipchili yech. Hozircha Eldor striker raund oberdi. 4 minus qoradi. Krasavchik Eldor. Shot nechchi bo'ldi? Narko o'rniga tushsangiz o'yin qiziq bo'lardi, faster. Bu ikkinchi o'yinning ikkinchi kartasi. Birinchi kartani esa Shovkat akalar yutgan. Perexod menimcha shot nechchi bo'ladi? Hozi aytayim, shot nechchi bo'ladi? 15 bo'ladi. Va comeback bo'lib ketishi mumkin. Agar birinchi raundni Eldor olsa. Bosdiki. Nima desa bo'ladi, hozir bor-u. O'yin intrigali bo'lishi uchun hatto 8-7 qorsi yo'g'iga o'yin bo'lib ketadi, deymasmi? Birinchi o'yin kim yutgan? Birinchi o'yinni esa Shovkat akalar yutgan. Hozir 3-5. 8-7 bo'lsa zo'r bo'lardi. U Azizdan 2 minus, Aziz 3 minus beradimi? Voy, ayim bu toza 2 minus qoryapti va Ra, raund olish muammo, yana 3 ta bor ekan u. Nasiz yutamaymizmi? Red Bull Farhod musobaqa timi o'kasi. Da, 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 da. 7-3. Shamis.
Пока что 7-3. Центр ДД обкалинген, будто БГ шумботы, нарко БД. Выбор! Optimus Prime qaraylar, o'sha uyiga blizka turib olgan. O'ynab qoldi. Nima ochilib qoldi? Uy blizka turibdi, lekin dalshi bormayapti. Nimaga desa, kimdir kutyaptimi deb o'ylayman. Vaka hamma kutyaptida, 7-3, Alpomish o'yiz o'tira o'ynaysizmi deymiz. Hozir menimcha terrorlar B ga zaxod qilmoqchi. Ish qiladilar deydi. Siz fikr edotir fichani deydi. Hozir Yusuf aka yana o'zlarini pozitsiyada. Yusuf aka mana pozitsiyamda keldi. Mana shu pozitsiya. Qara, ishlar yomon bo'lmadi, yana. To'rtta press qilsa, ham o'tirib qoladi. Optimus Prime. İkiye bir qovatdi. Va botda vaqtida spawn chiqib, help berib 8-chi raundda o'z komandasiga qo'shib berdi. Kuzatamiz dalshi. Bu yog'iga 15 bo'larmikan? 15 dedim men, endi bilmadim 15. Alpomishi fanatlari olmaliqdan bo'ladi attack addushi. Oy, Eldor yomon otib yubordi, orqadan o'ldira olmadi. Spawn. Aimbot uje AWP'da. Aimbot AWP'da uje bemalol chiqib shoshmay. Ha, promox, bitta promox bor. O derdan bitta minus bor. O'sha ikkinchi promo qayib o'tdi. Lekin bitta o'ldirib ketdi va hozir yana 0 raund berib yuborishdi. 2 ga 9 qolishdi. Voy, 1 ga 1. Yo'q, 1 ga 1 endi qolishdi. Kim? Shoket aka bilan Optimus Prime hozir timing hal qiladi. Shoket aka aldoralar. Hozir bu yerda ulug' bir yugursa kerak ulug'. Hammasiga kulib qo'ydim. O, Ulug'bek nima gap? Charchamayapsizmi? Dada, kecha hammasiga kulib qo'yuvdi, aka. Imperator birga bir shotda keldi. Fanat Sobirov, Ulug'bek. Mana kimdir so'rayotdi boya, kim kuchli, u kuchli, bu kuchli, mana o'zlari shotdilar. Savolingizni beraveringlar. Mana Optimus Prime hozir raund olib beradi. Clutch raund za Optimusim. Xarosh, one tap. Boya tushib qo'yishadi. Rasa kutdilar. Endi bular ham bilib o'tiribdilarmi qatta degani. Grab bo'lmasa. Qaysi gaplar? Mana gapirgan gap bor. O'yin ichidami? Ha, to'g'ri. Topa to'g'ri. Hozircha narkodan open frag bor. Disco indi o'yin. Qalam, hozirgina ko'p o'ylayveradi. Hozircha Aziz Simple o'ldiradimi? Flash ot berildi. Azizdan bitta minus bor. Bor yo'qi bitta minus. Razmenga tushyapti. Spawn uje spokoyno tirdan chiqib chek qildi. Uni o'ldiradimi? Isroil. Isroil o'ldiradimi yo'qmi? Yo'q, bu yerda hozir Isroil orqasidan kelishyapti. Uje retake bo'yapti. Oh, yomon o'tdi lekin va Narko ikkinchi frag bilan 5-chi raundda qo'lga kirdi. 8-7 mi, 10-5 mi, nima deb o'ylaysizlar? Ya, jangga qani sayrinda. Azgina. Beram, beram. Nima shans bermayapti? Epare, to'g'ri. Narko, narko, voy narko flowy, beda bitta o'zi menimcha, yo Yusupaga xeltdan bila. Yo, bu faqat shundaymi? Beda Yusupaga bormi? Yusupdan minus. Narko o'z qop ketdi AWP'da bitta o'zi. Narko. Voy, hozir Yusuf aka riskavat qildilar deb bekor. Voy, Shoketga cherisen qoldirib qo'ydilar va hozir blok raundni berishyapti.
Olinga round berilyapti. Nimasi bu? Optimusdan 2 ta minus bor. Optimus round olishi mumkin lekin. Mash igrok o'ldirsa Optimus round ola oladi. 100 talik. O'xlab olish, o'xlab ol, uluq, o'xlab ol. Sotilmay chiqaysa. Voy, 1 ga 1. Uluq 15 bor. Uluq round olib beradi hozir 100 talik. Bu geçti bence. Uluğ Bey hazır tur. Geçti. Vooo geç olmadı. 2 saniye geç olmadı. Lekin hareket kıldı. Malaziyet. 9-5. Ben lekin hazır 10-5 durdum. Bilseyle eğer. Koramız 10-5 buladı mı yok mu? Anne zorlayın hatta. Kim? Koyayım mı? Bulamam. 10-5 bular mı? Vooo narkoza 2 minus. Lekin sırası Aimbot razmen korotu. B'de hiç kim yok. Center'da Aimbot'tan 2 minus. Hazırca yasa. Kaysa umit fiyatı olsun. Kostala. Striker orkadan kildi. Striker round oluşu mumkin. Çünkü bomba endi koyuldu. Eki branjleti bomba kim? O round 9-6 ekan adashaman bitta roundga uzr. Olinga roundni berishdi endi menda emas qo'lim Shahzod aka. Yaxshi, lekin 426 ta odam hozircha prime efirda. Da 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 top bo'ldi 9-6 da birat lekin prostacha olinga round berib qo'yishdi 3 ta ko'rdingiz-ku Eldo Striker kelib 2 ta o'ldirib round otdi agar qilmasdan kutganda mo'z bunisi bo'larmidi norm summa bo'lsa ish bo'lib ketadi aka bilasiz-ku hozir birinchi round B ga kirishyapti B da kim Aimbot Aimbot to'yni ko'ramiz mana shu round nechta minus qila olinglar yo'q Aimbot Kolumada ve spawn aimbot'ta minusunu yok orada. Bu seyirte hazır 2-2 mi 2-3 mi? 2-3 kol shot'ta. Kim? Narko. Çobucu zeliş. Narko'nun zotu zotu rotta. Striker'dan 1 poizda. 3'te minus kıldı. 3'te minus kıldı. Var yok 3'te minus. Narko'nun zeynimi değil mi sen? Terrorda 9 ta round qotdi, menimcha o'sha birni olishdi bu yo'lga. Qiyin masala. Hozir o'sha birni olishdimi bu yo'q, qiyin. Eldor faqat 3 ta o'ldiribdi, qolganlar faqat 0 tadan. O, Nukusdan salom, Toshkentdan ham sizga salom, Islom aka. Comeback atmay. Ibrohim aka comeback atmay yo'q o'zi. Kinoyan bir oy ichida o'tganimiz birinchi vaziyatlarni qaraqtor 5 dollar deb shot berdi. 5 dollar qo'yibdi. Shayton kiyib qolib olgan. Hozirchalik riskovat qilishmayapti. 3 dollar deb o'ldirib bo'ldi. Hozir narko tekin imkon olyapti. Narkodan 2 minus bor. Bomplast igrokni bilishadimi yo'qmi? 3 kun bo'lgan. Vo, o'zini oqartirishdi. Mana mashha xato flash bo'ldi. Bomplast igrok o'libdi. 2 ga 2 round. Kim spawn bilan aimbot qopdi. Foizlar yomon emas. Hozir uydi igrok Royal Control qotadi va round. Timingga qaranglar. G'alati raundlar bo'lyapti, bor, yomon g'alati raundlar bo'lyapti. Saya qachon o'ynaydi? Narko hech balini tushirmaysan nimaga? Adotni tushiryaptimi? Moskvadan salom O'zbekistonga 1-6 la chirarga. Oka, Toshkentdan, O'zbekistondan alangali salom Moskvaga ham. Mike Tyson. Qarshilik sizda bor edi.
Hozir chuchunol mana endi bundan keyingi raund важный. Agar shuni olsak-ku comeback qilish ehtimoli bo'ladi. Kimligida zayvo bor. O'sha pros kimligida men zo'r bayram. Kim o'sha tur bayram Pasa nima gap deyapti tinchmaydi. Japa, Japa, Namangali Japa. Assalomu alaykum. Nima gap? Tinchmisiz? Uchiga yoraman deb kelsangiz kerak. Omad tilab qolaman. Pasa nima gap? Stream kim qo'ydingiz? Normatov, в каком плане вы имеете в виду? Hozircha spawndan bitta minus bor, ham bo'lsa Yusuf akani o'ldirib yubordi va pozitsiyani almashtiryapti spawn. Bu yerda hozir choket aka zakriti pozitsiyadalar. Hozirchalik bitta minus bor. Bitti özürlüğe ya, sigara koyu yaptın ya, şöyle yine gidelim. Bizde özürlüğe. Demek ya, pasta. Sayacın, tutsa mı? Sayan uzun mu ki? Yok ki... Aziz, uzun musunuz? Yo, fanat mısın? Fanat mı? Hoz, çok etek ya, pisokki euro küçür vardı la. Çünkü o tutan alışkıyım. Bitti minus bor, çok etek edem. Ooo, yaman çiristin kütüldüleyken. Va важный раунд бер қўшаётган 2 та олишса уже менча ГГВП тугадими? А, нима деса? Ўйин тугади ўтди лам. Комментда фикр билдиргани любой одамни ўйинга ўзини мининаси этишга ҳақли, ўйинни ўйнаш бошқа фикр аламиз, бошқа топ ўтироқи. Гапингизда жон бор. Biz demokratik davlat yashayapmiz, hamman o'zini fikri, o'zini meninasi bor. Do'kan ichibal, Shahzod aka do'kami, do'ka ichibal. Bo'tda esa uja kit qolishyapti va 2 ga 1 oxirgi rukimiz narko ozmanchi spam ushlamasa kerak. Chunki spawn 11%, lekin narko ushlab oldi baribir spawnni. Birga bir hozir Meduza bilan narko, narkoni foizi kam va branjleti bormi yo'qmi? Hamma qo'yindi. Nima deb o'ylaysizlar, hozir javob ola oladimi? 2 ta raund oldiroq 25 ta. Chiqiz, o'xlab qolmasa jarlar kutmoqda. Lekin mashhur tez o'ynagan. Az narko ala olaydimi 35% da? Voy, timingda chiqib qolganini qaranglar. Eh, javob, bugun omading kelmayapti. Nimagadir omading kelmayapti. Elon Musk. Yana bitta olsa, bolada nechya open bag bermoqchi edi, mana tender pilotimiz. Ya'ni spam. Shoketiga deltik biz botdi. Endo striker bo'ldi. Yo'q, razmen bor. Oy, spam deltimiz bor. Voy, lekin o'ziniki o'zi o'qatdi. Kim? Aimbot o'qartiribdi. Azizdan minus bo'lish mumkin edi, lekin Farhod kuchliroq chiqdi bu pozitsiyada. 7% da qochib ketyapti. Tinivoyda informatsiya bor, shu kelgani, lekin narko o'ldirib yubora qoldi. Narko deltimiz bormi? Narko so'rishmoqchi. Yo'q, yaxshi emas. Unaqa ish qilish yaxshi emas. Komilov, shukr aka. Bo'ldi, bo'ldi. Tomos. Pasroq gaplashinglar. A uje siz bularni aytguningcha uje yutib bo'lsa kerak. Uje 6-0 necha bor, uje bolada uje kurashga umid uzildi. Mana hozir aimbot borib o'l beradi. Esdan Aaa bu da hazır. Ahriga... Haa çıkıyor bana. Bu da ahri. 2 tur round. 3-2. Bu round alışadı mı? Hatabı. Ve ahri yürük. Kim? Çoketeke. Birge bir kalış vattı. Spawn bilen narko. Narko 37 voice. Nukur şuna voice'a da kapı kötü attı cevabı var. Omad game yaptı bugün cevabını. Kostiydi narko'ya. Bu oldu narko'yum da. 1-6'dan kez gibi ötüktü adam değil mi? Tek otur işte hakikaten ha.
Ben hoş tuğasın çıkan barışmanç oynayışmasa kere. Bu şey 2-0 vatı oyun. Alpana yok ki siz düşün koruyulu. Ben tutsam başka çoğun oyun bulardım. Demek bana mı? Aa, bu başta değil. Hiç koştu mu? Ben hiç kendimi dinleyip doğrusun. Birge bir clutch round. Tört ulan tügattım. Tört de katke? Hı-hı. Yüttüz mü? Fakat yüttü. Hop, hazırca... Bitti Shredder diyelim. Bomba koyuldu, bomba koyuldu. Ha, safe kottu mu diyeyim, çünmanım. Ha, bomba koyup, hazır narko round oberdi. Vay, malayız. 6-0 masu, hatta birra oberdi narko. Sardoba. Neç gelişi? Az bir talisi içeride şok etkili. O bir şey oyun 2-0 bölgede. Böyle ağzı comeback için 8 talisi gereği. Peki böyle ağır işte 53'te. 12-3'ten ağır işte. Kayılı. Aa, kren yapsın. Hop, ağzı tekşirelim. Yok, on taraf tekşirgen diyor. Otta ağzı striker'ın yüzleri attı. Tays, otta hazır tirdan yakşı momentte çıkı minus bor. Lekin şu ahir yürükümüz 2'ye 1 kovattı. Kim? Kim? Eldos Striker. Striker 2'ye 1 round abir alıydı mı? B bilen A'da. Halmada oturgen bulan mı? Leon'da oynayın. Yo, yo. Başkan mı? O aziz başkan, aziz. O simple. Der nikto oynayın attılı. Ben bu der. Hazır Striker. 2'ye 1. Yo, o 100% değil Farhat. Ooooooo cinni. Eldar cinnisiz cinnisiz yama atı ordu izleyken. Mac joyda tane alış geri. Hop hazır Aimbot bilen Eldar Striker kovatta. Az tek sırada mı Aimbot? Malibukke. Ooooooo Aimbot round oldu ve GGVP. Gabella Frutella Mantella Holosella Cola Fanta Sprite Pepsi yan qo'shib 2-0 2-0 437 ta odam erinmay bu o'yinni tomosha qildi. Da kimgadir yoqqan, kimgadir yoqmagan. Endi to'g'ri boydagi nyukdagi o'yin bo'lgani yo'q. Menimcha boshqa o'yin bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Hozir toza havoga chiqib kelaychi. Agar bo'lsa qo'yib beraman, bo'lmasa menga ruxsat berasizlar. Paka dam olib turinglar.
Hop hop hop. İkisi adam şu tekan. Okele okele. Hazır tepeye çıkıp geldim. Çünkü bolada nastroy yok. Bu oyuna girmemiz kelime yaptımız. Şu keteki kulama gelmen de attı. Короче, грубо говоря, сегодня по ходу шоу матч уже закончился счетом 2-0. Кино хсобиге 100% тухзды бу сафар. Энди бу дигани энди эртеге манча камбек ойыны боладымы? Канақа состав болады? Мындан хабарым жок. Агар хозир көрәмиз. 7 балли чемпионатка успет кысам, барып яны ям дәрҗә дәвам иттерәмен. Хозирчалы хәммәлеге тамаша кылганыңызга рәхмәт, донат кылган окелеге ям рәхмәт. Ат души. Барылыгы шүкр. Сила белән